Sizni rak tabriklaymiz. O'zimizni o'zimiz zaharlab qo'yamiz. Ayolni ayolligini o'ldiruvchi xatolar. Qaynanali kelinga nima bo'ldi? Hayziz keldimi? Dedimi? Bo'ldi. Shu ulaga tragediya kelishadi, yig'lashadi. Saraton o'zidan o'zi bir kunda shuni shap etib paydo bo'lmaydi. Siz ungacha kelishingiz kerak. O'sha nosog'lom turmush tarzida ketayotgan yo'limizni oxiri hammasi shu. Juda ham ko'p energetik ichganlik hisobiga u spermogenezga ta'sir qiladi-da, gormonlar o'zgarib ketdi. Keyin yosh bolalarda mana 2005-yil, 2004-yil bolalar kelishadi, sperma testosteron past. 60 yoshida testosteron, men aytaman 60 yoshlik keladi. Sizni testosteroningizdan yaxshi. Nima uchun? Sochingiz to'kiladimi desam, nastroyingiz bo'lmaydi, desam, bir xil paytda o'zimni qanaqa siz, mana qolchilarga ham o'xshatib olaman, bir shunaqa desam, h deb o'tiradi. Ichak bu 90% immunitet, 80% xursandchiligimiz, umuman ayolligimiz, go'zalligimiz, hamma narsamiz ichak ekan. U ayolni feritini past bo'lgandan keyin, temir yetishmovchiligi, anemiya bo'lgandan keyin uni qanaqa energiyasi bo'lsin, unda qanaqa baxt gormoni bo'lsin, uni qanaqa kuchi bo'lsin. Salomatligimiz o'zimizga kerak. Na bolangizga kerak emas, na eringizga. Kechirasiz, siz bilan bir gap bo'lsa-da, eringiz ikkinchisiga o'ylanib ketaveradi. U bilan juda yaxshi, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Bolalaringiz ham yo'lini topib ketadi. Katta bo'ladi, olim bo'ladi, xudo xohlasa. Biror bir o'sha o'gay ona yoki deylik, o'sha buvilarning qo'lida katta bo'ladi. Siz nima bo'lasiz? Siz. Assalomu alaykum azizlar. Qizil pomada YouTube kanalida siz va ushbu kanalda siz uchun nihoyatda kerakli bo'lgan har bir ayol uchun muhim bo'lgan mavzularda doimiy intervyular, podkastlar berib turibmiz va bugun ham aynan mana shunday muhim, nihoyatda muhim va har bir ayol eshitishi shart bo'lgan mavzuda gaplashmoqchimiz. U ham bo'lsa energiya va jozibali ayolning xatolari haqida gaplashamiz. Ayolni ayolligini o'ldiruvchi xatolar. Qo'rqinchli va ozgina eshitganda bittida odam g'alati bo'lishi mumkin bo'lgan mavzu aslida. Shu bilan birga assalomu alaykum. Qo'rqinchli bo'lishiga qaramay, har bir ayol bilishi va amal qilishi shart bo'lgan mavzuda bilaman. Chunki aynan mana shu kichkina xatolar bugungi kundagi eng dahshatli, biz har kuni afsuslarki duch kelayotgan diagnozlar, saraton deymizmi, miyomalar, ayollarni ko'kraklarisiz qolishlariga olib borib kelayotgan xatolarni har birimiz bilib olishimiz kerak. Ana shu uchun bugun biz birgalikda yig'ildik. Bu podkastni albatta eshitishingiz kerak, chunki aynan shu podkast davomida biz siz bilan nima uchun ayollarda mamologik muammolar, ya'ni ko'krak saratoni kelib chiqyapti, nima uchun bepushtlik kelib chiqyapti, nima sababdan ayollarda testosteron gormoni ko'payib, erkaklashib ketyapti ayrim ayollar, yoki umuman olganda ayolga qanaqa gormonlar kerak, qaysi gormonlar bizning hayotimiz uchun nihoyatda muhim va ularning roli nimada? Mana shu haqida gapiramiz. Qolaversa eslatib o'tmoqchiman, bu intervyu, ya'ni bu podkastimiz aynan Ongli Detox energiya kursi doirasida bo'lyapti. Har bir ayolga manfaatli, xayrli bo'lishi uchun biz mana shunaqa sog'lom turmush tarzi haqida, umuman olganda ayol sog'lig'i haqida ko'proq gapirishni va uni ommaviy hammaga tushunarli bo'lishi uchun mana shunday intervyularni ham joylab boryapmiz o'zimizning YouTube kanalimizga. Va bugun studiyamizga ikkita juda ham kuchli va men hurmat qiladigan ikkita ekspertni taklif qildim. Integrativ vrach, ginekolog, reproduktolog Durdona Fahrudinovna. Assalomu alaykum. Va onkomammolog Nojot Murodova. Assalomu alaykum. Va mana shu ikki ekspertni bugun taklif qilganimizning asosiy sababi bular integrativ shifokorlar. Integrativ shifokor kim? Buni ko'pchilik ayollarimiz allaqachon bilib bo'lishgan, ya'ni ayol organizmini yaxlitlikda, butunlikda ko'radigan vrachlar. Ya'ni integrativ shifokorni oldiga siz borsangiz, agar u sizni organizmingizni to'liq ko'ra oladi. Ginekolog bo'lsa ham endokrin muammolaringiz bormi, kardiologik muammolar bormi, gastroenterologik muammolar bormi, hammasini bir yaxlitlikda ko'rib sizga umumiy bir tashxis qo'ya oladigan shifokorlar. Va bugungi mavzumizni boshlaymiz. Ayollarimiz umuman olganda bugungi kunda energiyam kam, kuchim yo'q, ertalab uyg'onganda umuman kuchsizman deyishiga nima asosiy sabab bo'lyapti deb hisoblaysiz? Avvalambor, birinchi o'rinda ayollarning bunaqa bo'lishiga, sog'lom turmush tarzi bilan yashamasligi, ularni shu energiyasiz bo'lishiga, psixologik o'zini tushkunlikka tushishlariga olib keladi. Birinchi o'rinda sog'lom turmushga nima kiradi? Uyqu. Bitta oddiy uyquni oladigan bo'lsak, uyqumizga kech. Oldingi zamonda nimaga bunaqa muammolar bo'lmagan? Oldingi paytlarda, chunki oldingi paytlarda telefon kam bo'lgan, uyqu normal bo'lgan, bitta mahallada yoki bitta uyda bitta televizor bo'lgan, 7-8 dan keyin televizorlar ham o'chgan, ko'rishmagan, yotishgan, uxlashgan, uyqu normal bo'lgan, gormonlarning balansi norma bo'lgan.
gormonlarni balansi bitta uyqudan keyin gormonlarni balansi buzilgandan keyin уже bilasiz har xil stress bo'lishi ayollarda bepushtlikka olib kelishi, klimaksi yomon o'tishi, oddiy mana shunaqa miomalar, endometrioz, masalan, oddiy estrogen gormonini oshib ketishi yoki estrogen dominirovaniya bo'lishi hammasi shu uyquga bog'liq bo'ladi. Ikkinchidan qarab o'tadigan bo'lsak, sog'lom ovqat bo'lmaslik, fast foodlar ko'payib ketgan hozir. Fast foodlarni bir haftada bir marta bo'lsa ham fast food bolalarimizga ham olib beriladi yoki yeyishadi. Yokigi pishirg'ilar ko'payib ketgan. Oddiy mana xamirli mahsulotlar, shirinliklar, mana shu gazli ichimliklarni o'zi ham, mana shirin gazli ichimliklarni o'zi ham sog'lom turmush tarzini buzadi. Mana shu ovqatlanishimizni tartibi yaxshi bo'lmasa, yokigi shirinliklarni miqdori ko'payib ketsa, xamirliklarni miqdori ko'payib ketsa, bizda insulin rezistentlik paydo bo'ladi, oshib ketadi. Yokigi ko'p narsa, masalan, 3 mahal ovqatlanish bo'lsa ratsionimizda, a biz 5 mahalimiz yoki 6 mahal yoki oddiy, ammo jivachka chaynamayman deymiz. Oddiy jivachka ham insulinni oshirishi mumkin. Oddiy qurt, oddiy konfet, oddiygina masalan, olma yoki bitta bo'lak banan yedimmi, bular sog'lom ovqatlar deyishadi-da yoki sog'lom ovush yoki bodring. Ularning hammasi masalan insulin rezistentlikka olib keladi agar o'z vaqtida yilmasa. Masalan 3 mahal ovqat yedingizmi? 6 soatdan orasida joy bo'lish kerak-da. 6 soatda orasida yoki faqat suyuqlik ichish kerak. Suv xoplab-xoplab. U ham sog'lom turmush bitta qismi hisoblanadi. Orasida hech nima yemaslik. Yoki 2 mahalli ovqatlanish bo'lsa ham, 2 mahalli orasida ham hech nima yemaslik. U ham sog'liqqa bog'liq. Agar sizda hech qanaqa xronik kasalliklar bo'lmasa, surunkali, yondosh kasalliklaringiz bo'lmasagina qilishimiz kerak bo'ladi. Uchinchisi bo'lsa sport bilan shug'ullanmaslik. Kam harakatli ham bizani gormonlarimizga juda ham katta rol o'ynaydi. Kam harakatli demoqchiman, oldingi paytlarda masalan, hozir hamma narsamiz texnika bo'lib ketganda, kir mashina qo'limizdan qatki ursa, bu narsa bor. Sprish yo'q, masalan, qo'lda kir yuvish yo'q. Hamma narsamiz elektrichestvo bo'lib ketgan. Qilamiz, shunda yotamiz. Knopkani bosamiz, telefon ko'rib yotamiz. U ham bizda masalan, telefon ko'p o'ynab ko'z orqali borganini hisobiga prolaktinlarimiz oshib ketadi. Bilas, prolaktinlar ko'krak viloyati qiladi. Hamma gormonlarni buzilishiga kelib chiqadigan narsa bu sog'lom turmush tarzi. Sog'lom turmush tarzi yo'q insonlarda mashi siz aytayotganda energiyasizlik, zerkishlik, tez hayotdan va har xil kasalliklarni o'ziga o'ylab topishlik bu hammasi kam harakatli, sog'lom turmush tarzi yo'qligi, ovqatlanishi noto'g'riligi, uyquni buzilganligi. Mashi 3ta omilni yaxshilab o'zimizga kiritsak, dorilarsiz ham yoki mashi vitamin minerallarsiz ham o'zimizga tikilib olsak bo'ladi. Lekin biz bitta buni qilib turib, u yo tomondan qilmasak ham bo'lmaydi. Biz bu yerda dorilarni ichib turib, yoki men masalan yozib bergan dorimni ichib keladi, menda o'zgarish bo'lmadi deydi bir xil. Aytaman, siz qildingizmi uyquni? Yo'q, uyqum tug'ilolmadim. Nima tug'ilolmadim? Erim kech keladi. Ko'p muammo ayollarda shu, erim kech keladi, erimni kutib olishim kerak yoki bolamni kech uxlataman, bolam 12 gacha yuradi. A 12 gacha yurmasin, 8 dan uxlating deyman. Shunaqa muammolarimiz bor, shular ham hammasi gormonal o'zgarishlarga olib keladi va har xil kasalliklarni keltirib chiqaradigan muammolarning eng kattasi bu sog'lom turmush tarzi hisoblanadi. Navbatdagi savolim Munojat sizga onkologiya haqida gaplashaylikda. Mana men shunaqa ayollarni bilamanki, sizdan juda qo'rqishadi. Ya'ni sizning kasbingizdan, mammologlardan qo'rqishadi. Elementar, ya'ni ginekologga mayli borib turishadi, lekin mammolog desa, go'yoki hozir borsa, hozir tasharaq etib sizni rak tabriklaymiz, saraton bo'libsiz deydigan tashxisni eshitishdan qo'rqadi-da. Lekin intervyuimiz boshlanishidan avval shunaqa statistika aytingizki, ozgina qo'rqinchli. Statistika shunaqa ekanki, qizlar, O'zbekistonda saraton kasalliklari ichidan birinchi o'rinda aynan ko'krak saratoni turar ekan. Birinchi o'rinda, ya'ni aynan ko'krak saratoni. Va shu haqida gaplashaylik, nimadan bu kelib chiqyapti? Umuman qanaqa statistika, sizni oldingizga kelayotgan patsientlarning holati qanaqa bo'lyapti? Nima uchun qo'rqishyapti sizlarni oldingizga borishga? Savollarim xullas ko'p, javobingizni kutaman. Men mammolog sifatida, onkolog sifatida shuni aytmoqchimanki, hozir haqiqatan juda ham ko'krak bezi saratoni, bachadon bo'yni saratonlari juda ham ko'payib ketgan. Bu narsaga mana
Men o'zim preventivni meditsina kelmasimdan oldin oddiy shifokor sifatida, onkolog sifatida qarardim. Lekin aslida bilasizmi nima? Aslida haqiqatan ham mana shu saraton kasalliklarini rivojlanishida mana o'zi normada hujayralar paydo bo'ladi va u hujayralar meditsina tilida apoptozga uchraydi. Bu hujayralar tug'iladi va ular o'zi apoptozga uchrab yo'q bo'lib ketish kerak. Mana hozir bizda estrogen dominirovini kuchli bo'lib ketdi. Estrogen dominantli nima? O'zi normalda organizmda estrogen va progesteron gormonlari bor. Shunaqa ayollar chiroyli, yosh bo'ladi, ko'zlari chaqnab turadi, energichni bo'ladi. Aynan shu gormon sabab. Aynan shu gormon sabab ayollarda ayollik jozibasi bo'ladi. Mana klimaks davridagi ayollarda bu estrogen bilan progesteron davri уже pasaygani uchun ularda qanaqadir apatik holatda kuzatiladi. Mana hozir o'sha hayz davri boshlangan ayollardan boshlab mana shu fertilni mozrstik ayollarda doim ularda energiya bo'lish shart. Bu shu uchun yaratilgan. Bizlarni boshqarib turgan gormonlar. Gormonlar, ammo gormonlar organizm orkestri deb aytsak ham bo'ladi. Lekin bundan tashqari, mana estrogenlardan tashqari shunaqa narsa borki, ksenoestrogenlar, ya'ni ksenoestrogenlar bu ikki xil bo'ladi. O'simliklardan olingan va sintetik. Ksenoestrogenlar organizmga kirgandan keyin ular gormonal shu estrogenga o'xshab ishlashni boshlaydi. Mana shu estrogen ksenoestrogenlar organizmda estrogen dominantlik holatini olib keladi. Estrogen dominantlik holati уже mana 14 kunlik davrda o'zining davrini yashab o'tish kerak bo'lsa, estrogen dominantli 20 kunga o'tadi yoki 22 kunga o'tadi. Mana stress kelyaptimi? Stress kelyaptida 14 kundan keyin progesteron faza boshlanishi kerak bo'lsa, haligi stress progesteronni yeb qo'yadi. Mana 14 kunda tugashi kerak bo'lgan estrogen 18-20 kunga o'tib ketyaptida. Nimaga bu olib keladi? Nimaga estrogen dominant? Bachadon bo'yini rakiga olib keladi, miomaga olib keladi. Hozir mana juda ham anaqa bo'lgan adenomyoz, endometrioz. Qatki borsangiz adenomyoz ekanmi, endometrioz ekanmi? Qatdan kelib chiqyapti adenomyoz bilan endometrioz. Sal noto'g'ri sog'lom ovqat yemaganingizda, masalan, oddiy suv, baklashkada suv ichamiz, u suv qatta turganini bilmaysiz. U baklashkadagi suv plastikni ichida turibdi. Plastik, masalan, optovda turdi yoki mashinamizda turdi deb bizga keldikda chanqadikda ichdik. U bizning organizmimizga tushganimizdan keyin ksenoestrogenlar ishlab chiqarishni boshlaydi. Mana shu yoki uyda hammada hozir plastmassa qulpinaylar, ya'ni plastmassalarda sotishyapti. Plastmassa idishlar. Olishadi, ovqatni qozondan olib qo'yishgan plastmassa idishga solasiz, xalozinaga qo'yib qo'yasiz. Ertasi kuni olib istasiz, narazi masalan yoki issiq ovqatni bitta joyga borsangiz, dastavka qildirmoqchi bo'lsangiz, issiq ovqatni plastmassa idishga soladi. U issiq plastmassani eritadi-da, u ichidagi zaharni ovqatga o'tkazadi. U ovqatni yeysiz, u zo'r masalan qozon ko'p yedingiz, issiq ovqat voy maza qildim dedingiz, u uni ichida bifosfenolni ichingizga tushgandan keyin ksenoestrogenlar ishlab chiqadi. Ksenoestrogenlar ko'payib ketgandan keyin bular aytganlardek, mana shu ksenoestrogenlar o'zimizning estrogenlarga o'xshagan bo'ladi, organizm tushunmaydi-ku, bizani estrogenmi yo bu yerdan tashqaridan tushgan estrogenmi? Bir xil funksiya bajarishni boshlaydi. Keyin estrogenlar ko'payib ketgandan keyin to'qimalaringiz ko'payib ketadimi? Keyin mioma, adenomyoz, endometrioz shundan kelib chiqadi. Birinchi o'rinda mana shu adenomyozim, men adenomyoz ekanman, yaqinda rakka aylanar ekanman deb ko'p ayollar menga yig'lab kelishadi. Deb aytaman, siz birinchi o'rinda sog'lom turmush tarzingizni qiling, uglevodlarni olib tashlang, plastmassalarni almashtiring, shisha yoki sopol idishga yoki mana shu o'zidan zahar chiqazmaydigan idishlarga almashtiring. Mikrovalnovka ishlatmang deyman. 6 oydan keyin keyin gaplashamiz deyman. Shunaqa holatlar bo'lgan. O'zingizda ko'rinadi-da, masalan, ko'rganingizda sharavidniy matka. Shu 6 oyda kelganda agar to'g'ri turmush tarzi qilgan ayollar psixologik o'zini o'zi marak bo'lib qolganman, men bo'ldi adenomyoz ekanman, 10 yildan keyin o'lar ekanman deb keladigan kasallar ham bor-da. Men aytaman, shuni to'g'rilanglar, 6 oydan keyin keyin gaplashamiz. 6 oydan keyin kelganda agar sog'lom turmush tarzini qilgan ayollarimiz sog'lom bo'lib ketganlari ham bor. Yomon bo'lib ketganlari ham bor. Ertalabdan kechgacha menda adenomyoz ekan, adenomyoz ekan, menda endometrioz ekan. Miomaga aylanib ketganlari ham bor. Chunki, bo'laveradi, bu doktorlar gapiraveradi, plastmassa idish boshqa nima ishlatinglar, bizni nima yeylar, siz hamma narsani atmay qilib tashlayapsiz deyshatdi menga. Mana shu bo'laveradi degan qizlar uchun ham biz aslida Amir Rashidov bilan 1 yillik mehnatimiz asosida ongli detoks kursini tashkil qilganmiz. Ongli detoks energiya nima? 30 ga yaqin xalqaro toifadagi tajribali coach, psixolog, integrativ va preventiv shifokorlar bir joyga jamlangan unikal kurs. Sog'lom uyqu buzilishining asosiy belgilarini sanab o'tamiz. Bunday ayolga ta'sir o'tkazib bo'lmaydi. Homilador ayolda mana shu bosh og'riyaptimi? Albatta qon bosimini o'lchash shart. Teridan noxush hidni kelishi. Siz bilan 63 kun davomida 3 ta katta modul ustida ishlaymiz.
sog'lom va go'zal tana energiyasi sirlari. Qanaqadir toshmalar o'z-o'zidan kelib chiqishi bu ham detoks buzilganligini belgisi bo'lishi mumkin. Hamma yaxshi ko'rgan qo'shimcha kollagen haqida gapiramiz. Oqsili kam odam semiradi. Sog'lom odamda ovqat hazmi bilan muammo bo'lmasligi kerak. Kuchga to'lib uyg'onish, yengillik hissi, terini yaxshilanishi kuzatiladi. Zavtrik qilishmaydi, obed qilishmaydi. Nafas olamiz va nafas chiqaramiz. Ko'krak qafasi suyagi yo'lini massaj qilamiz. Asab tolalarimni sevaman. Ushbu meditatsiya sog'lom fikr va ong energiyasi sirlari. Biz nimani ko'p gapiradigan bo'lsak, qalb o'z-o'zidan o'shanga bog'lanadi. Bu yaxshilikka, bu meni o'stirish uchun, bu mening tajribam. Har bir o'ylayotgan fikrimiz, gapirayotgan gapimiz tanamizga singadi. Ayolni ayol qiladigan birinchi o'rinda albatta bu gormonlar. Gormonal o'zgarishlar sababli sochlarimizdan to'kilishini ko'rishimiz mumkin. Gormonlaringiz normada ishlasa, qolgan hamma maqsadga erishish mumkin. Oqsili kam odamda qorni chiqadi. Ayollik energiyasi, joziba va o'ziga ishonch sirlari. Sog'lom, yaxshi va sifatli jinsiy hayot bizning uyqumizga juda ta'sir katta. Eng ko'p tarqalgan ginekologik kasalliklar haqida gaplashamiz. 45 plus davr bu ayollar uchun juda ham muhim davr hisoblanadi. Defitsit bu o'zi nima? Shu holatida yaxshilab qizib olamiz. 1, 2, 3, 4. Biz bilan jozibali ayolga aylanasiz. Buning hammasi oson. Chunki ko'pchilik ayol aytadi, menga detoks kerak emas, men tozaman, men nima yaxshi sog'lom yashayman deb o'ylaydi. Lekin men afsuski biz ko'chaga bugun chiqaylik, qancha mashina bor. Bularni biz gazini foydalanamiz. Ishlatayotgan telefonimizni o'zi nurlarini tarqatadi, ya'ni telefonni o'zida ham yozib qo'ygan. Iqtisod bo'lsani o'ldirishi mumkin deb. Shunchaki uni hech kim ochib o'qimaydi u joyini. Bu ya'ni Apple o'zini juda yaxshi himoyalagan. Biz faqat o'zimizni himoyalamaymiz. Men afsus. Har qadamimizda bizni haqiqatan zaharlovchi narsalar bor. Nima degani, g'orga kirib yashaylikmi degani emas. Shunchaki bizani yaratgan shunaqa unikal yaratganki, o'zimizni ichimizga o'sha bizni himoya qiluvchi jigarimizni, ichaklarimizni joylab qo'ygan. Ularga bechira nagruzka bermay ehtiyot qilishimiz kerak. O'sha sog'lom turmush tarzi deb hozir vrachlarimiz ko'p va bo'l etishyapti, lekin ko'pchilik buni shunchaki qadrsizlantiradi. Ongli detoks kursini birinchi patokida 3000 dan ortiq ayollar ishtirok etishdi. Va biz juda ham haqiqatan o'sha sog'lom turmush tarzini o'zini qonun qoidalari bor-da, uni haqiqatan bilish kerak va amal qilish kerak. Va shunga amal qilgan qizlarni juda zo'r natijasini ko'rdik va eng bizni haqiqatan quvontirgan hatto shunaqa natijalar bo'ldiki, mana Dirdona opa o'zingizga yubordik. Qizimiz hattoki miomadan shifo topdi. Ya'ni juda katta miomalari bo'lgan, bizga kelib yig'lab kurs tugayotganda miomam so'rilib ketayotgan ekan deganda biz aytdikki, Amerika to'xta, ko'ringlik haqiqatan shunaqami deb. O'ng ko'krakda 11 ta, chap ko'krakda 7 ta kista. Keyin miyoma 7 mm-gacha kattalashgan. Bu har oy 1 mm-dan kattalashgan. Xuddiki men miyoma bo'lganimga atrofimdagi hamma aybdor. Ular meni miyoma qilib qo'ydi degan tushuncha bor edi, bevosita tushkunlik bor edi. Hech qanaqa dori-darmonlarsiz, oddiy sog'lom turmush tarzi bilan va mashq bilan boshlang'ich miyomani yo'qotib yuborish meni o'zim mana tanamda o'tgan holat. Katta bir 15 yillik katta mendagi savollarga javobni mana shu ongli detoksdan oldim. Bu katta savol edi menda, chunki 14 yillik vtorichniy disploziya menda. Ikkilamchi bepushtlik, ikkinchi farzand bo'lmadi, abort holati ham bo'lmadi, umuman homila bo'lmadi ikkinchi marta. Uni yig'lab yuboraman yana desam. Vtorichniy disploziyaga davolanish davomida men har doim gormonganman. 15 kattalikdan hech qachon follikulam kattalashmagan. 9, 15, 9, 15, 18 bo'ladi, lekin u 18da ham 3 follikula bo'ladi. U homila bo'lmaydi unda. Men unda 18 bo'pti, 20 bo'lib qolamkin, yana gormon buyursa o'sha gormonni olardim, yorilmas edi. Homila bo'lmasdi. Kutish yillar shunaqa kutishlar bilan o'tgan. Hech qanaqa dorilar follikula yoriladigan tayyor. 22 kattalikdagi sog'lom follikula o'y tomoningizda turibdi deydi. Aytganingizdek, mana hozir kimnikidir tuzalib ketmaydi deyapsiz-ku. Biz shunchaki sog'lom turmush tarzi, ovqat, uyquni normalarini o'rgatmaymiz. Biz hozir psixologik albatta bu kompleks ishlanadi. Shuning uchun biz ongli detoks shunaqa tashkil qilganmiz. Avval o'sha tanani detoksini, o'sha jigarlarimizni bechara ozgina bo'shataylik, ichak qiynalib yotadi bu sen ekstragendan tashqari oddiy kundalik
yeyotgan narsamizni ham zaharlaymiz. O'tib bechiraga umuman bechira o't qaqqa chiqazi deyishi bilmaydi. U zagib bo'lib, ustiga 10 kunlab qabziyat hali ichimizda 10 kunlik narsa saqlanib yozdi. Qizlar kechirasizlar-ku, bir kunda inson kuniga 1 kilo ovqat yeydi, sog'lom inson kamida. 1 kilo ovqat yegandan keyin u sandan chiqib ketish kerak. Organizmda o'rtacha 38 gradus issiq organizmligimizda. Siz 38 gradus issiqqa 1 kilo ovqatni qo'yib qo'ying, bir kuni nima bo'lar ekan? Ya'ni bizani organizmimiz xolodilnik emas-da, o'tga 10 kunlab 10 kilo ovqat saqlanib turib, o'zi achiydi, o'shatdan toksin chiqadi, o'zimizni o'zimiz zaharlab qo'yamiz. Shuning uchun ham aytamanki, mana sog'lom turmush tarzi desa ko'pchilik nima uchun aytaman? Qadriga yetmaydi. Uf, yana shuni aytmoqchimi deyini? Yo'q, bu juda ham ana o'sha sog'lom turmush tarzining elementar qoidalaridan mana shu rakligacha bo'ladigan natijalar keladi. Shunda Durdona opa, mana siz ayting, qizimizni miyomalari davo topgan, so'rilib ketgan, ya'ni biz ongli detoksda hech kim vrach bir konsultatsiya qilmaydi yoki o'zi yiqilib har birta ishtirokchini ko'rmaymiz. Biz hamma uchun o'sha haqiqatan integrativ malakali shifokorlar tavsiyalarni berishadi, nimaga rioya qilish kerak. Va shu qizimiz ham shu tavsiyalarga rioya qilgan holda miyomalari so'rilgan, undan tashqari follikulalar, ular bisplodiya ekanlar, o'zi bepushtli, vtorichni bisplodiya ekanlar. Ular aytadilar, men faqat stimulyatsiya bilan follikula yetiltirganman. Nima uchun stimulyatsiya? Sog'lom turmush tarzi bo'lmagan, ular uyqulari yaxshi bo'lmagan. Ularning tegini anamnezda yig'dik. Men uxlamayman chunki o'qituvchiman dedilarmi? Shunaqaman dedilar. Ertalab kechqurun dars qilar ekanlar. Uyqu, bitta uyquni to'g'rilaganlar i mana shu psixologichki mana bepushtlikning asosiy sabablari ular ko'p o'ylaveradi. Qaynanalar kelinga nima bo'ldi? Hayziz keldimi? Dedimi? Bo'ldi. Shu ularga tragediya, kelishadi, yig'lashadi. Mana shu oy oxirgi marta sizanda homilador bo'lmasang, men ajrashtirib yuboraman degan qaynanalar ham bordi. Men aytaman, bular xudo emas, Alloh beradi u bolani. No, uning uchun sizlar harakat qilishingiz kerak, sog'lom turmush tarzi va stresslarni o'zingizga olmaslikka. Qanaqa qilib olmaymiz? Gapiradi-ku. Gapiraveradi, prosta aytayotganda u qaynana ham keladi, nima dedingiz desam aytadi. Ikkalasini ko'pincha anaqa qilaman deb qaynanalarga ham aytaman. Siz so'ramang shunda, nima bo'yapti, nima qo'yadi. So'ramasam ham menga neudobni, men uni chetga surib qo'ygandek bo'lib qolaman. Befarq deb, men bolam bo'lsa ham so'rayman-ku deydi. Bular yomonlikka jo'yadi deydi. Men uni prosta so'rayapman, agar bu narsa muammo bo'lsa o'shani to'g'rilashimiz kerak. Keyin ko'pincha hozir faqat ayollarda emas problema, bepushtlik erkaklarda ham ketyapti, chunki ularda ham sog'lom turmush tarzi yo'q. Eng katta sog'lom turmush tarzi ularda ham yo'q. Bepushtlik bo'lganda baribir bilas, ikkita polni baravar davolash kerak. Lekin bizani o'zbekchiligiga to'g'ri kelmaydimi bilmayman. Ko'pincha onalar faqat mani o'g'lim sog'lom deyishadi. Mana kechigindan ham bittasi homilador bo'lib keldilar. Mani o'g'lim sog'lom, siz ishingizni qiling, kelinni qarang. Kelin sizga ginekolog olib keldim. Endi men ikkita pol bisplodiya bilan shug'ullanganim uchun ikkalasini baravar davolashga, chunki natija bo'lish uchun ikkalasini baravar davolayman. Integrativ davolash choralarini qidiramiz. Nima uchun? Например, sperma kamayib ketyapti. Energetik ichadi. Juda ham ko'p energetik ichganini hisobiga u spermogenezga ta'sir qiladi-da. Gormonlar o'zgarib ketdi. Ikki yosh bolalarda mana 2005-yil, 2004-yil bolalar kelishadi, sperma testosteron pas. 60 yoshida testosteron, men aytaman, 60 yoshlik keladi, sizni testosteroningizdan yaxshi. Nima uchun? Chunki sog'lom turmush tarzi bor o'sha 60 yoshliklarda. Oldingi sovet davrida hammasi vaqtida uxlaydi, vaqtida ovqatini yeydi. Keyin ko'p yeyurmaydi ular, masalan, uch mahalli ovqat yeydi. Ko'p perikuslar qilmaganligini hisobiga ularda masalan 60 yosh ham hozir 60 voylarni tug'dira oladi deymi, o'ylab qarasiz. Lekin bizani yoshlar hozir bepushtlik ko'payib ketgan. Shuning uchun mana shu stress bo'lmasligi uchun ham, bepushtlik bo'lmasligi uchun ham sog'lom turmush tarzini yo'lga qo'yish kerak har bitta inson. Munojat, estrogeni dominirovani sizning aynan mana yo'nalishingizda, siz onkomammologsiz, ayollarni ko'krak bezi saratoniga qanaqa ta'siri bor? Asosi haqiqatdan mana o'zi bir xilgilarni joniga tegan, mana hozir aytib o'tgandek, uf, qatga qarama sog'lom turmush tarzi 10000 qadam. Men nazlachini beryapman, 10000 qadam har qanday ob-havo bo'lishdan qat'iy nazar 10000 qadam yurish deb bersam, shunaqa qo'liga oldida xalipas. Uf, jonimga tegdi, hammalar 10000 qadam deysizlar dedi-da. Kim aytdim, siz buni sizni joningizga tegadimi, tegmaydimi? Buni qilishingiz kerak. Kim uchun? O'zingiz uchun. Bu organizmingiz haqqi. Alloh taolo sizga shunaqa ne'matlar berdi, sog'lom ne'matlar berdi. Sog'lom bizda bab hech kim bu dunyoga ustun bo'lmaydi, lekin senga berilgan ne'matlarni sen ehtiyotlashing kerak-da. Sen unga zulm qilishga haqqing yo'q.
Shuning uchun o'sha jonimga tegdi degan balkim kimgadir bu gap yoqmas. Bu ularni xohishi, kuzatish ham ularni ixtiyori, quloq solish ham ularni ixtiyori, lekin bu haqiqatdan ishlaydigan narsa. Ertalab turdi, kuchi yo'q ayolni. Apatiya, nastroyeniya su, hamma uni hamma narsa uni razrajati qilyapti. Hech narsa yoqmaydi, u jabr deydi. Qilish kerak bo'lgani uchun qiladi. U o'zining organizmini eshitmayapti. Nima bo'ladi? Organizmida nima bo'ladi? Hayz oldi, ko'krak shishlari. Boy aytganimdek, o'sha progesteronni nedostatchnost bo'ladi, estrogen dominantli qiladi. Normalda o'zi bizda jigarda detoks jarayonlari yuz beradi. 2 OH, 4 OH, 16 OH jarayonlar kechadi. Detoksikatsiyada men oddiy qilib tushuntiraman. Normalda hayz davri boshlanganda 2 OH estrogenlar ishlashni boshlaydi. Bunda ayol chiroyli, hayz og'riqsiz keladi va chiroyli kulib yuradigan dunyoda baxtiyor qizcha. Turmushga chiqadi va gormonal o'zgarishlar bo'lyapti. U yangi kelin, u uxlamaydi va tashvishlari bor yoqimli uni. Первый, второй, pishiruvlar обязательно bo'ladi. Kechirasizlar, пожалуйста, yeyinglar. Lekin yegandan keyin uni kuchini sarflab chiqarish kerak. Qanaqa qilib? 10 ming qadam nimaga yetmayman? 10 ming qadam ham kechqurun 10 da yurgan emas. Soat 7 gacha, misol uchun. Xullas, organizmga, haligi qizchani organizmiga ksen estrogenlar tushishni boshladi. Ksen estrogenlarga plastmassalardan tashqari aytib o'tmoqchiman. Oddiygina ishlatadigan shampunlarimiz, gelda dushlar, bisfenol A, ftalatlar, antiperspirantlar, dezodorantlar fashillab qilamiz. Paketlar, plastmassa idishlar, boya aytganimdek, idishda oyiladigan gellar, balzamlar, shlaklar, tirnoqqa ishlatadigan kosmetikalar, duxilar, mana shular hammasi aytganimizdek, bular ksen estrogenlar. Bular bu moshni endokrin razrushitel hisoblanadi. Endokrin razrushitel ketgandan keyin boy aytganimdek, detoksikatsiya jarayonida 2 OHdagi qizchada 16 OHga o'tadi уже. 16 OHdan keyin endometrioz, endometriotni kista, insulin rezistentlisi, ожирение, жировой гепатоз, fibrozniy kistozniy mastopatiya, fibroadenoma. Diffuzniy fibrozniy mastopatiya, mastalgiyalar, bular hammasi estrogen dominantli holati. Xo'p, endi nima uchun 10 ming qadam deyilyapti? Nima uchun 3 mahal to'g'ri ovqat deyilyapti? Nima uchun sauna deyilyapti? Nima uchun ovqatni ko'proq chayna og'zingda deyilyapti? Chunki bu organizmga tushayotgan toksinlarni biz bu toksinlarni chiqarib yubora olmaymiz hayotimizdan. Lekin o'sha nagruzkani kamaytirish mumkin. Qana qilib? Hozirgi aytgandagi perechinlik, bu melchlar. 3 mahal to'g'ri ovqatlan, uxla vaqtida va yegan kilokaloriyani parchala. Qani asos? Bu asos. Bu asos. Bu yana har xil nimalar bor. Bu bazaviy qilinish kerak bo'lgan shart bo'lgan narsa. Va agar mana shu haligi ayolda уже 16 bu bo'ldimi? 16 dan bo'ldi. U 16 dan yuribdi. Estrogen dominant holati, ferritin past, organizm kurasha olmayapti. 16 OH to'r o'ashga o'tyapti. Ming afsuski, saraton, ko'krak bezi saratonini уже chaqiryapti. Bu gormonozavisimiy rak molochnoy jelezi haqida gap ketyapti. Aynan o'sha gormonozavisimiy opoxillar jigar detoksining ikkinchi fazasini buzilishi hisobiga kelib chiqyapti. Va organizmdan toksinlar, nagruzkalar ko'payib ketdi. Endi bundan tashqari yana haligi ertalab turgan ayollar misolini keltiraman. Ertalab turdi. Hech narsaga jilaniyasi yo'q, qilish kerak bo'lgani uchun qiladi, shart bo'lgani uchun mana bolani kintirish kerakmi, yerishga jo'natish kerak, uy qolgan ishlarni qilish o'ziga quloq solmayapti. Va nima bo'ladi? Ertalab turib u issiq suv ichmaydi, bir stakan issiq suvini ichmaydi yoki limon solingan suvni ozgina o'zi uchun oshqozondagi kechasi bilan dimlanib yotgan sokni qo'zg'atish uchun, jiluzichni sokni uyg'otish uchun u o'tqopini stimulyatsiya qilish uchun ichmaydi. O'sha uglevodlarga boy bo'lgan ovqatda sosiska, kolbasa, bulochkalarni ertalabdan yana yeydi. Yana yeydi shuni. Kofe bilan yana sutam soladi kamiga. Vot. E o'shandan keyin organizmingiz men ayollarni tekshiraman deb mana check-up qilsam, ferritin 8, 10, 6 bilan aziz opa, 3 bilan ferritin bilan kelganlar bor. Men kecha ko'rmadim hali. Men shunaqa ayolgacha rahimim keladi-da, bilasizmi nimaga? Sochi so'kiladi desam, nastroyeniz bo'lmaydi ya desam, bir xil paytda o'zimni qanaqa folchilarga ham o'xshatib yuboraman deb, bir shunaqa desam, ha deb o'tiradi. Astag'firulloh, tavba qildim. Lekincha shuni gapirsiz, har bir savolingizga 10 ta bergan savolingizga ming afsuski 9 tasida ha degan javobni olasiz. U ayolni ferritini past bo'lgandan keyin, temir yetishmovchiligi anemiya bo'lgandan keyin uni qanaqa energiyasi bo'lsin, unda qanaqa baxt gormoni bo'lsin, uni qanaqa kuchi bo'lsin, misol uchun-da. Lekin
aynan ertalab 1 stakan suvni ichishimiz, 1 stakan limon qo'shilgan suv yoki yabloshka suvini ichishimiz aynan o'sha jilduchni sokini kuchaytiradi va uni bizaga zavtrak qilishimizga yoki ovqatni qabul qilishga tayyorlanadi. Endi haligi jilduchni sok o'zi pas ishlamayapti. Kamiga bu yerdan yana toksinlarga boy bo'lgan og'ir kilokaloriyali ovqatlarni beryapmiz-da, bu yerda kechirasiz, o't qopi bilan jigar turibdi hali bechara. U jigar o't qopi men aytaman, bu eng chidamli organ deyman-da organizmdagi. Chunki jigar asosiy vazifalarida milliondan oshiq vazifasi bor. Jigar yana bir asosiy vazifasi aynan ayollik jozibasiga javob beradigan estrogen bilan progesteronni biochemik sintezi uchun javob beradigan organ jigar. Men birinchi marta preventechka o'qigani borganda yashirmayman bu narsani. Mani o'rtog'im Pandrushka aytgan, eshit, kishishning to'g'risida gapiryapti degan, deb Pandrushka. Jinnimisan, mastopatiya bilan kelgan odamga ichingizni davolaysa, bu jinni bo'lib qopti, doktor deb aytadi deganman-da. Shu gapni rostdan gapirganman-da. Birinchi dars preventechda, nima, jinni bo'lib qolgan, ichingiz to'g'risida ham gapiradimi degan. Lekin hozir tushunaman, kishichning eti второй мозг-da. Chunki опорожение кишечника ichingiz har kuni kelishi, o'sha ксни стрегелани olib chiqib ketadi, bu detoks kishichnika-da. Mana shu narsani aylanib kelib shu narsaga stalkovitsa qovurganimdan keyincha men shu majbur bo'ldim, bo'lmasam qancha pul berib o'qiganmiz. Men yana kitobni olib o'qishga, именно kishichnikda nima jarayonlar yuz berishiga, o't qopining vazifasi, jigarning vazifasi bilaman. Mingdan oshiq biokimyoviy jarayonlarda ishtirok etadi, Krebs siklida ishtirok etadi. Ha, biz foydali yog' yemaymiz, kletchatkalar yemaymiz, bulochkani yedimi, o't qopi bechora nima deydi? Yana o'sha qanday osilib yotgan bo'lsa, zastoy jelchi bo'lib, o't qopi suyuq safrosini bermaydi. Jir, kletchatka o't kislotasini chiqishini stimulyat beradi. Men aytaman, net jira, net jelchi, net jelchi, net stula deyman. Chunki опорожение кишечника это очень важный момент, что нам кукрейни тавғурлаш учун. Именно эстрогенларни выводить қилишимиз учун бизда кишечниклардан ҳар куни ич келиш бу мажбурий, бу шарт. Энди haligi ayolda zastoy jelchi bo'lib yotibdi, ovqat tushyapti, o't kislotasining vazifasi ovqatni parchalab, 12 barmoq ichiga o'tkazib, ingichka ichidan yo'g'on ichiga ximus bo'lib chiqarib yuborish aslida o'sha JKTning vazifasi. Unga ko'pchilik ahamiyat bermaydi, zastoy bo'lib yotgan o't qopi bechara turadi, keyinchalik slach bo'ladi, quyuqlashib, xolodetskga o'xshab, uni tagida cho'kmalar hosil bo'lib, toshlarga aylanadi. Bemorlar hech ikkilanmasdan o't qopidan izbovlanishni qilishadi, oldirib tashlashadi. Jalko-da, mana shu o't qopiga hech kim ahamiyat bermagan. Bu moment важный-da, chunki даже mana shunaqa случайларni eshitdim, o't qopisidagi zastoy jelchini davolab, именно o't qopidagi jelich antibakterialni xususiyati ham bor-da, agar men adashmayotgan bo'lsa, mana shu kuni повторно o'qib chiqdim, antibakterialni xususiyati, mana shu kandidoz kishichniklarni aynan organizmga tushgan infeksiyalarni o't kislotasi parchalaydi va hazmda ishtirok etadi. Affirmatsiyalar bor-ku, juda ham yaxshi ko'raman, men uni yozib olganman prem. Taningga minnatdorchiligingni, taningdan xursandligingni, taningni haqqini adolatli ber. Suv ichishimiz shart bizda, mana 1 kiloga 30 ml suv berishimiz shart. Nimagaki biz suv bilan tiriydi, biz ana hujayralarimiz ham. Ichingiz kelishini, uyqingiz ta'minlanishini, buni pravilniy pitaniye qimmat deyishadi. Mana shu ichingiz kelishi uchun qimmat sotib olishingiz kerak. Kechirasiz, pravilniy pitaniye kim ko'chadan sotib olayotgan ovqatingizdan ancha arzon va ancha tartibli. Karomlar arzon menimcha. Lavlagilar arzon, bular juda ham yaxshi, bodringlar arzon. Go'shtlarni ham misol uchun oqsil bo'lishi uchun obligatorni go'shtini to'ldirib yeyish shart emas, chunki dukkakliklar bor bizda oqsil beradigan tuxumlar bor. Misol uchun bu общий базовый qilinish kerak bo'lgan ishlar. Ayollarda rak molochna jelezini ko'payib ketayotgan sabablardan biri yana xafayanchilik. Juda ham men anaqa qilaman. Xafa bo'lib ketaman. Ana xafa bo'lmasa ham. Jelezdan men xafa bo'lib ketaman. Xafa bilasizmi nima? Xafa bo'lmasa ham bo'ladigan vaziyatni qabul qil, shunaqa bo'lishi kerak bo'pti, bo'ldi. Endi nima o'zgaradi? Mana bugun men bitta 95-mi 94-yil qiz rak molochna jelezi, men unga mart oyidami diagnoz qo'ygan ekanman. 95. Qabulimga qaytib kelmadi. Bugun opasi kelyapti, menga anketalarni bering. Bitta bemor olib kiring dedim. Men bitta gaplashing, shu bilan ko'p gapirmayman deyapman. Bemor bilan gaplashyapman, tabibga borgan. Rak molochna jelezi tabibga borgan, ko'krak уже qotib qolgan. Endi men qo'rqdim deyapti. Nimadan dedim? Nechta farzandingiz bor desam, 3ta dedi. Nimadan qo'rqdingiz desam, ximiyadan dedi. Xo'p, COVID bo'lganmisiz deyapman unga.
Yo'q dedi. Covid bo'lganlar bo'ldimi? Yo'qotganlaringiz bo'ldimi? Ha. Doa orqasiga qarasiz, o'tib ketdimi shu narsalar, Covid jarayonlar, pandemiya, o'sha qo'rquvlar o'tib ketdimi? Ha. 1 yildan keyin mash qo'rquvingiz ham orqada qolib ketadi. Kimyoterapiyadan hech kim o'lmagan dedim. Va siz ham o'lmaysiz dedim. Asoratlaridan beradigan darajada emassiz yoshingiz bu birinchidan dedim. Ikkinchidan, hozir 21-chi asr zamon taraqqiyoti. Davolash usullari olimlar hamma narsani yasab yangilanmoqda. Kerak bo'lsa rekonstruktivna operatsiyalar ham bo'yapti. Kerak xohlasang ko'krakni ham yasab beryapti senga. O'tirib tushuntirib berganimdan keyin men uni har bitta o'smani biologiyasi nimadan boshlash kerakligi haqida tushuntirib berganimdan keyin qo'rquvni yenga oldim deb o'ylayapman. Bu bitta voqea. 86 yil qiz og'ir ahvolda kecha bolnitsaga reanimatsiyaga yotqizilgan. 1 yil oldin kimyoterapiyaga o'tkazilgan. Operatsiya taklif qilinilgan yo'q. Ketib qolgan. Endi shunaqa narsaki, o'sma bitta kurslichani boshlagandek to'xtatib qo'ydimi, oradan vaqt o'tgandan keyin keyingi kurslichaning reaksiya qilmaydi o'sha narsaga. Uni kelinisi kelyapti, shunaqa bitta farzandi bordi, turmushi bo'lmagan, shu turmushidan keyin qattiq tushkunlik holatiga tushdi, deyapti. Menga uni kelinisi gapirib beryapti. Shu qiz endi bu onasi uyimizda dedi, erkak edi, deyapti. Erimdan ham ko'proq men qaynisinim bilan yaxshiman. Erim olib bermagan narsani qaynisinim olib bergan, deyapti-da. Lekin nima bo'ladi endi ahvolini? Shu qizda ham mana baribir aslida xafagarchilik bor. Men bitta yaqin dugonam bor, yaqin insonim bor. Ushlar bilan ko'p tortishaman. U aytadi, kasalliklarni hech qanaqa psixosomatikaga ta'siri yo'q deydi-da. Psixosomatika xafagarchilikka, qo'rquvga ta'siri yo'q. To'xta dedim. Xo'p, insult nimani hisobiga kelib chiqyapti? Infarkt, miokarda. Qattiq stress olyapti-da, yurak qon tomiri shunday yorilib, miokard ushlayapti. Saqrni diabet nima? Yosh bolada saqrni diabet nimadan kelib chiqyapti? Bitta bolachani kuchi o'qulagan, yiqilgan, qo'rqqan saqrni diabet orttirgan. Yoki shu bitta bolacha qishloqning bolasi ekan, yugurib ketayotgan bo'lgan, mozorda bo'lgan, yugurib ketayotganda qabr ichiga tushib ketgan bolacha, mana tavatta praktikamda bo'lgan, nima bo'lgan bolangizga nimaga holatdan vitiligo desiz, bu mashin qishloqda o'ynab yurganda o'rtalar men qabr mozorda qabr ichiga tushib ketgan eski qabr ichiga qo'rquvdan bolada vitiligo bo'lgan. Stress bo'lganda. Stress holatimi misol uchun organizmga shu narsani kelyapti. I doimiy organizmga kortizol tushishi, qon tomiri torayib, kengayib, torayib, kengayaverishi, uni xafagarchilik. Sen faqat negativlaringni qoningga chiqaraverasan va natijada haligi baxt gormoni yo'q, serotonin ayol apatik holatda bo'lgandan keyin mana boy aytib o'tdimmi, hujayralar o'zi tug'ilib, paydo bo'lib, o'zini o'zi yeb, yo'q bo'lib, ya'ni yangi obnovlangan yangi hujayralar paydo bo'lishi kerak-da. Normada bo'ladi. Lekin sen apatik holatdasan, organizming uni parchalab yo'q qilish o'rniga o'sma, ya'ni yomon kletka paydo bo'lib qolyapti, atipik kletka paydo bo'lyapti-da. Ano atipik kletkaning bitta yomon tomoni, u avtonomiya o'ziga qon tomir oladi, o'ziga nerv oladi, o'ziga avtonom sharoit yaratadi-da. Ming afsuski, men bu sog'lom bo'lib o'sayotgan kletka hujayraga o'zini hukmronligini dominantlik qilishni boshlaydi. Agar siz mana shu bazaviy oddiy qilinish kerak bo'lgan elementlarga rioya qilsa, ayol kishi, bu organizmga tushayotgan qisin estrogenlar bormi, boshqa stressovi faktorlar bormi, dunyoda bo'layotgan voqealar, suv toshgani, yer qimirlagani hammasi sizga organizmingizga normal holatda o'tadi. O'shaning uchun ayollarni vrach bilan aptekani o'rtasida o'ynamaslik uchun yoki o'zini vaqtini behuda o'tkazmaslik uchun yoki tug'ilgan kunga ham boradi, gapga boradi, qimmat kiyimlar olib reklama qilishni xohlashadi, misol uchun so'ragim keladi. Sen qachon bir marta o'zing uchun borib chekap qilding? Ayollar raklidan o'libotdi, saraton davomida, lekin shuni uy sharoitida birinchi boshlang'ich davrida shuni to'xtatib qolish imkoniyatlari bor-ku. Ya'ni ayollarni elementar o'zini o'zi diagnostika qilish, oynaga qarab qanaqadir o'zgarish bo'layotganini sezishdan birinchi belgilarni qissa ana o'sha stadiyada to'xtab, ya'ni keyin lechenie qilsa buni oldini olish bor. Shuning uchun ham ongli detoksdan nima uchun biz qizlardan juda ham yaxshi iliq fikrlar olishdik, ya'ni aynan sizning darslaringiz orqali o'rgatdingiz ayol kishi uy sharoitida o'zini o'sha ko'krak bezi saratonida qanaqa qilib tekshirishi bo'lishini bu har bir ayol bilishi va hech bo'lmaganda har oyda bir o'zini o'zi tekshirib, oynaga qarab, uni yo'l yo'rig'i bor, aslida qiyin emas. Aynan o'sha ko'krak bezi saratoni O'zbekistonda hozir birinchi o'rinda deyilyapti va juda ham ko'p uchraydigan holat. Lekin buni siz o'zingiz agar bilib olsangiz, hozirdan endi boshlang'ich paytida o'zingiz uni oldini olishingiz mumkin.
shuning uchun ham buni bilish va o'rganish kerak. Va yana bir narsa, hozir ko'p tibbiy terminlar aytamiz, intolerantlik, adenomiyoz, mioma. Men uchun bu sohaga kirishimdan oldin bular bir xuddi bir inostranniy yuzik deydi-yu, boshqa tildagi terminlar bo'lardi, chunki bilmasdim nima, bilishni xohlardim, lekin bilmasdim. Nima degani insulin rezistentlik, insulin nima tushunmasdim, lekin buni bilish kerak ekan. Shuning uchun ham ongli detoks tashkil qilganimizdan maqsad ham, masalan, bu bilimlar o'zbek tilida yo'q. Eng ilg'or vrachlarni olib kelib, o'zbek tilida elementar shu narsalarni o'rgatdiki, ayol kishi o'zini, uni tanasini o'sha tilini o'rganishi bilish kerak ekan-da, ya'ni insulin rezistentlik qanaqa belgilar beradi. Uni o'rganib olgandan keyin ayollarimiz aytishni boshladi. "Ey, menda bor shakl" deb. Yoki keyin o'sha mioma matki, polikistoz yeyishlik deymizmi? Qanaqa profilaktikani olib borishi bu ham bilim. Va o'sha siz aytayotgan kechirasiz, $200 gapga sarflash yoki kiyim qo'yib Instagramga bitta qo'ygandan ko'ra o'zini bilimi, oilasini bilimi, o'zini sog'lig'i bu eng bebaho ne'mat. Mana shunga avvalambor e'tiborni qaratish kerak. Biz aybdorlik tuyg'usidan va uyatdan qutula olmaymiz agar biz ertada yashasak. Qayerdasiz? Agar ichak faoliyati izga tushirilmasa, hech bir kasallik to'liq davolanilmaydi. Erkakka to'shakda energiya berish uchun bizga libido kuchli bo'lishi kerak. Qandli diabet bo'lmasligi uchun nima qilish kerak? Charchoqni his qildingizmi? Organizmga dam bering. Kimni oldida siz o'zingizni aybdor his qilasiz? Qaysi yo'l bilan tug'ishini oftalmolog aslida aytib berish kerak. Yoz mavsumida ham biz vitamin D'ni qabul qilishimiz kerak. Saraton degani bu o'lim emas. Och qoringa uxlay olmaslik ham uyqu buzilish alomatlaridan hisoblanadi. 7 ta energetik markazi bor. Nafas olamiz va nafas chiqaramiz. Ko'krak qafasi suyagi yo'lini massaj qilamiz. 1 2 3 4 Ongli detoks energiya kursi doirasida bo'lyapti. Men shu o'rinda aytmoqchimanki, menda siz hozir aytayapsiz, feritin vechera 0, past 4 bilan yuradi, energiyasi yo'q, boshqa men siz aytib beryapsiz, ichimda aytayapman-da. Xuddi shu holatlardan o'tganman-da. Feritinim 12 bo'lib, men feritin nimaligini ham bilmagan odamman. Men bitta narsani aytmoqchiman-da, qizlar, bir narsani to'g'ri tushunishingiz kerak. Rak, ya'ni saraton o'zidan o'zi bir kunda shuni shap etib paydo bo'lmaydi. Siz ungacha kelishingiz kerak. U xuddiki uzoq yo'lda, lekin shu yo'ldan mana o'sha agar shu holatda, ya'ni uyqu normada bo'lmasa, ovqatlanish rejimingiz normada bo'lmasa, o'sha deylik elementar bazaviy o'zingiz organizmingizni bilmasangiz, o't qopingiz nima uchun kerak, faoliyati nimadan iborat, jigarga nima kerak, uni qanaqa umma olganda ehtiyot qilish kerak, qanaqa uni tozalash kerak, nima qilish kerak, detoksni qanaqa qilish kerak bilmasangiz agar mana shu yo'l sizni sekin-sekin shu kasallikka olib keladi. Bu nafaqat hozir saraton, balki qand diabeti, davleniya, o'sha deylik klimaks davri erta boshlanishi, ya'ni erta klimaks boshlanishi. Mana bu hozir hamma ginekologik muammolarni aytib ketishdi, kasalliklarning nomini. Bularning hammasi buni buket va aslida hamma noto'g'ri hayotimizda, ya'ni noto'g'ri turmush tarzimiz bilan ketayotgan, o'sha nosog'lom turmush tarzida ketayotgan yo'limizning oxiri hammasi shu. Boshqa yo'l yo'q. Ya'ni siz kechirasiz, hozirgi holatingizda shakarni kilolab yesangiz, litrlab Pepsi kolalarni ichsangiz, ovqatlanishingizni umuman normasi bo'lmasa, bilmasangiz, kletchatka nima, yog' nima, oqsil nima, qanday uni yeyish kerak, iste'molda nima muhim, organizmingiz nima xohlayapti, o'zi jigarga nima kerak, yoki oshqozoningizga nima kerak, yoki deylik o'sha qabziyat ketishi uchun nima qilish kerak, mana shuni bilmas ekansizmi? Mana shu sekin-sekin astalik bilan istaysiz istamaysizmi, mana shu kasalliklarga kelasiz. Lekin bu bizning mana shunaqa efir qilishimizdan asosiy maqsad sizni uyg'otish. To'xtang, chunki men ham qachondir ongsiz yashagan ayol edim. Ya'ni mening ongsizligim farzandlarimga ta'sir qilgan. Ana oyi shokolad yegim keldi. Bo'ldi, magazinga kiramiz, istagan shokoladini oladi, istagan chipslarni oladi, kireshkalarni oladi. Bilaman mumkin emas, lekin nima uchun mumkin emas bilmayman. Tushunmayman. Anglamayman. Yo'q, ko'p yema mumkin emas. Nima uchun mumkin emas deb so'raganida bolam bir marta men javob bera olmaganman.
nima uchun mumkinligi mumkinmas de, mumkinmas bu organizmingizga zarar, nimaga zarar bilmaymiz. A qachonki siz ongli ravishda, sekin astalikda mana bu ongni oshirishni boshlasangiz, agar o'qishni boshlasangiz, sababini tushunar ekansiz. Ongli detoksni qilish jarayonida mana shunaqa zo'r-zo'r ekspertlar bilan tanishganimiz, ularni bilimlaridan bizga ham ozgina-ozgina olayotganimiz, mana hozir eshitdim qancha bilim oldimda. Mana shularni olish natijasida ichimdagi mana shu puzzle'lar, mana sochilib yotgan puzzle'lar sekin-sekin kartina shakliga kelishni boshladi. Hamma narsa zanjir, organizmda zanjir bor. Va men aytmoqchiman, agar bugun sizni qabziyat qiynayotgan bo'lsa, agar sizni bugun, deylik, o'sha hayz oldi sindromlaringiz bo'lsa, ya'ni ko'krak shishi, belingiz og'rishi, mazangiz yo'qligi, kayfiyat yo'qligi, asabiylik, deylik, o'sha bosh og'rig'i bo'lsa, bu norma emas. Mana shularning hammasi sizga qo'ng'iroq qo'ng'iroq beryapti, organizm ey deyapti, yuzingizdagi toshmalar deylik o'sha, yoki umuman holsizligingiz, energiyangiz yo'qligi, bu sizga qo'ng'iroq. Chunki biz tug'ilibmizki, Alloh tomonidan bizga shu qadar katta energiya va kuch berilganki, biz u energiya bilan istagan narsamizni qila olamiz. Hozir sog'lig'imizga nihoyatda ahamiyatli bo'lishimiz kerak. Elementar mana shu yerda, mayli siz uchun qiyin bo'lsa, agar boshqacha qanaqadir tushunmasangiz, elementar vrachlarni hozir mana shu yerda, mana shu intervyuda aytgan gaplarni hech bo'lmasa hozirdan qilishni boshlang. Chunki biz 10 kunlik challenge davomida qilganimizda men ayollardagi o'zgarishni ko'rdim. 10 kun bepul challenge berdik. Hech narsa emas. Aziza chiqib gapirdi. Ovqatni qanaqa yeyish kerak, suvni qanaqa ichish kerak, uyquni qanaqa normaga keltirish kerak. Biz stress haqida gapirdik, negativ tuyg'ulardan qanday qutulish kerak. Mana shuni hammasi seni ayolligingga ta'sir qiladi. Sizni ayol sifatida o'zingizni hissiyotlaringizni, ayollik jozibangizni, ayollik energiyangizni yo'qotadi. Sizni inson sifatida o'ldiradi. Agar shu narsani qilmasangiz deb tushuntirdik. Mana shuni o'zida ham ayollar qancha o'ziga bilim olishdi. Lekin bu boshlanishi, siz davom ettirish uchun ham yana ham chuqurroq ketish uchun elementar o'sha gormonlaringiz, organizmingizdagi har bir organingizning funksiyasi, unga o'zi nima kerak, unga qanaqa siz ehtiyot qilishingiz kerak, unga nima mumkin, nima mumkin emasligini agar tushunib olsangiz, siz yana ham organizmingizga yordam berasiz va 90 yoshingizda ham bemalol kurortma kurort yuradigan ayol bo'lasiz. Bilasizmi qachon qo'rqish kerak? Qachonki shunchaki o'zingizni mana shu yo'q, yo'q deb o'zingizni aldab, ko'zingizni yumib yuribsizda va bir kun kelganida reanimatsiya stolidan u yog'iga o'ta olmaganingiz. Mana shu aslida, mana shu sizni qo'rqitishingiz kerak. Ya'ni o'zingizni yolg'onlaringiz bilan o'zingizni shunchaki aldamang ayollar. Buni aytaman deb kelganman. Bitta patsientkam bordi, Saidapa degan, bolalar uyida ishlaydilar. Juda bir xokisor, yaxshi ayol. Nu men oldimga keldilar, ko'rdim, palpatsiya qilib, qo'limni qorniga tiqmadim. Nima bu qorningiz debdi. Qo'ti qorin yosh, 78-yil, u hali 52 chiqmagan bo'ladi, 78-lar. Katta ehtimoli bilan operatsiya bo'lishi ehtimoli bor dedim. Munojat, iltimos, nima bo'lsa ham qilmayman, menga yordam bering dedi. Nima ish qilasiz, shundan boshlaylik dedim. Chunki prolaktinlarni balansa, men bolalar uyida ishlayman, smenda turaman. Iloji bormi, smenda turmasdan kunduz ishlash dedim. Smenda tursam, oyligim ko'proq bo'ladi dedi va haligi ayol pozitsiyasiga gapirib bermadim. Bitta narsa tushuning dedim. Smenda ko'proq tursangiz, 1 million ko'p oylik olishingiz mumkin, to'g'rimi? Ha. 1 million so'm pulga siz sog'lig'ingizni to'g'rila olasizmi? Yo'q. Keling, kelishib oling o'zingiz bilan. Men sizga hech narsa demayman, dorini. Ba'zi dorilarni yozib berdim. Bir oydan keyin yana kelyapti, o'zgarish yo'q. Munojat, yana menga vaqt bering. Uje dekabrdan o'tib, yanvar, fevral oyi kelyapti. Ozim pitaniyalarni yozdim. Qatdan eshitgan, men bilmayman. Mana mo'jizada shundan keyin men tanimay qoldim. Voy, Saidapami bo'ladi bo'lmi? Deb kurib keldilar. Rosa kichkina bo'lib ketibsiz dedim. Men uni ozishiga ishonmadim. Men u ayolni shunaqa ozishiga ketdim. Ongli detoksda ishtirok etdingizmi dedim Xalik otinga. Ha dedilar. Nimaga dedim chiqmadingiz dedim. Hozir xotinlarni olib ketishdi-ku qizlarni dedim. Dubayga dedim. Katta rezultat qilganlar. Sizlar Dubayda yuribsizlar. Olib ketishdi-ku desam. Uyaldim dedi. To'xtang endi. Nima qildingiz dedim. Hammasini 15 ming qadam yurdim. Pitaniyamni kunduzgi smenga o'tdim. Ishxonamga pishkom borib, pishkom keldim. Uchma hozir xo'jayinim ham o'tgan edi. Karomani hamma video uyimda kvashini kapust, qishda kvashini kapusta edim. Men sa yog' o'rniga anu qishloqdan sariyog' olib keltirdim, onamga ettirib, hamma harakatda boshladi. Allohning mo'jizasi-da, men aytaman. Bu ayol o'zining sa'y harakatlari Allohning izni bilan
حالیک 4 سانتی متر بود تریان گروبه اچگوی فیبروز سورلپ کیت کنن مامین دی نو 5-6 میلی متر یا قایم ما اتام بون ارسانه بولش کرده دادم ده یو یه لام اینستاگرام گه چکشتن دلم من بر بر دادم گاواریشی گلابا تشردم سوزگه شنا کنارسه لاتوش کیتارد بتوان بدانم که سه جایم کمرده خلاص بدانیش کرد آنجا قتلدم بونارسه دام سیب وارده ده و پستان رزدرجونه کج بولارده خودر هیچ دم یویزم ده من اشیم باشه کار بکلی خود ماش تو جایم دن سه جوسیان کسل خوشم چک مختم هم ماش انگلی دو کس کورس دن من اوزم شخصا بیمارلرم اوزه خنک ماش پرالی پتانی لقلب دم اوزم هم اکسپرت فت گذاشتم اوزم یه قزق بوده و بر سوز بیانشون ات مختم ماش تنگی که وقت که سیگنال ده اوج کنگرخچلر اوج حقیقت ارگانیزم ده اندکرین رزروشیتیله بارلگی ده و ناتور فرمش ترزه که توت که استرس له خنک دور آنو بخت از ایال چه هیچ کیمی بخت بیرامیده ده اوز بخت از کو برو یخش نرسه گشلتش کری بگن کیفیت نه وقت نه او اتمشته گن نرسه گشلت بودرنده ده ابو کسالی نی چه خرده ای ماشو ماش اونی دو تکس اوزم اشتراکت اکسپرت فت اشتراکتیم اوزم هم انکه نرسه لعالدم بابا هینگی ابنو لینگی بولده ماش نرسه نه من که یه آدم یه اونی دو تکس بار اشتراکت این دیمنده چونکه قمت مست مطیبت سده اولیده کنچه بوده نیچه آیلی میخند ماست که دایم بلگه در نسی آزگیم با میخند اون تا گپرگن سوزم که تستی که عمل خسیم وجود کتا نرسه دی دردانو پا گرمانوله را قده گپرسه گده من حاضر که کبچلیک ایالر قرقده تستسترانون بلان بوب کتبده یا تستسترون یامان چونش میده ده یعنی تستسترون گویا که فقط ارکیکلرن ایچیده بولیشه کرک بزگی اون گرمان کرک اماز ده لیکن اوش تستسترون پس بوب کتسه ایال قنقه بولده بلن بوب کتسه قنده بولده استرگین پسایب کتسه نمه دن پساید یا که پرالکتین دیلی یا که پرگیسترون منشو تورت گرمان اساسی رول نمه بزده اوزمش هم گرمان ارگانیزم ده هر بیت انسان ده ارکی کشم ایال کشم اوله دیم استرگین پرگیسترون شلب چقدر بزده دیم غش بولیب تیرلگن ده بیت دست چوب قسمان غش ترسیز بیت دستش چوب قسم خوگن چوب کتا ده خود دشونقه بولیم بر برنه تولدرب دراده مثلا استرگین آشب کتسه پرگیسترون چوب کتا ده پرگیسترون آشب کتسه استرگین چوب کتا ده او بر برسیز یش آمیده یا که بر برسیز اشتراک ات آمیدگان گرمان یا که تستسترون نیت دیگان بسه مثلا تستسترون چوب کتا گن یال ده او سکلت موسکل بزنه من من دا قرصه سکلت دانو این سپایت مزد بولاد که سکلت من دا تراده خود دشو تستسترون مثلا تستسترون کم ایال ده یا که ارکیل ده qarilik tez boshlanadi. Muskullarni tushib ketishi, sarkopeniya pasayadi. Testosteron pas bo'lsa, seksual xohish ham pasayadi. Yo'q, yo'q bo'lib ketadi. Erkaklarda ham, ayollarda ham. Erkaklarda ham soch to'kilib ketishi, qorin chiqib ketishi bu ham testosteronni pasaytirib yuboradi, libidoni tushirib yuboradi uni hisobiga. Ayollarda esa bu birinchi o'rinda erkakmi ayolmi hamma bizani o'zimizdan organizmimizda testosteronni roli bu sarkopeniyaga masalan تستسترون چوب کیتی سرکپینیه که یعنی سرکپینیه بو مشکلرنه آسلب کیتی مشی مسانه یا قلشه بو تستسترون بزن مشی مسام بزن شب تراده بقایت بولش مس خارجیانه نمیه ایاله ده مامت یو که ارکیله داسله ده یو که قارل داسله ده یو کوکریل داسله ده بو سرکپینیه سرکپینیه کچایب کیتی او یم بیت رکاب کلاد سرکپینیه این برنش رکاب کلادیان یکی اوش سرطانلگی آب کلده دیگان عامل خساب لنده چون چون تستسترون این بزه اوچون ارگانیزم بزه که جده هم کره لی قرمسلی اوچون سکلیت موشه لرمزن تک کسی روش مستون نمه اوچون قره آدم لی بکچه ایشی باشلید اوز خاله میده نمه که سویه لنده دیسکلر اوت رده شو تستسترون یه چی مسلی دن بولد این کاتتسه لیبیده جنسی حیاتنو بزلشه مثلا ایال کشی هم خاخله میده، ارکه کشی هم خاخله میده او این یا ما مثلا آیلوی مخطنه بزلشیگه آلب کله دیگان، جنجلگه آلب کله دیگان و یا که ارلار ارکه یورب کتر دیگه یا که باشقه اولم مخچه دیده نمگه، ایلدزن سوریمه، نمگه اولم مخچه اما انا خاخش میوده، انا مقصم بچره دیمه اولم نده دیست، انا خاخش میوده، بگن نگین دیمه نمقصم دیمه شون اقا مشه خالت لکیب چقدر ایال کشه گیم اوشه تستسترون اشلب چقدر چون ارکه لن بزهیم کات سبب بار مثلا شما سپورت بلن شغل لن میمزه مشتی مثلا
tiklamaymiz, testosteronimiz masalan tushib ketadi yoki eng kerakligi o'sha o'tpufeyni yaxshi ishlamasligi. Bizani mana shu to'rtta gormonlarimizni ishlab chiqarishga o'tpufeyga bog'liq. O'tpufey qachon yaxshi ishlab chiqazmaydi? Sog'lom yog'lar yemaganimizda. Sog'lom yog'lar bu nosog'lom turmush tarzida kelib chiqadi. Sog'lom yog'lar masalan sariyog', oddiy g'ihi yoki avokado, mashlarni ko'p yeganimizdan hisobiga o'tpufey yaxshi ishlaganini hisobiga hamma gormonlarimizni sintezi yaxshi ishlab chiqazadi va gormonlar hammasi normada tushadi. O'zi o'sha estrogen ham, testosteron ham, prolaktin ham, progesteron ham hammasini o'zini o'rni bor hozir aytib o'tganimdek. Masalan, oddiy mana aytyapmiz uyqu. Aytyapmiz, uyquni to'g'rilasak, gormonimiz to'g'rilanadi. Nima buni mexanizmi? Nimaga uzoq bilan 11 da uxlagin deyapmiz? Bizani miyamiz qachonki o'chadiki, mana uxlab yotganingizdan keyin ham sразу bo'ldi uyquga, chuqur uyquga kirdik demaymiz. Uyquni ham chuqur uyqusi bor, uyquni ham uyqusi bor. Zo'r uxlayman deydi. Xo'p, qanaqa uxlaysiz desam, ichimda urushib uxlayman, erim bilan urushaman, u bilan urushaman, men bilan urushaman, lekin ertalabgacha tong yotadi deydi. Shu kutaman deydi. Shu uyqu emas deyman, sizda uyqu yo'q deyman. Chunki mani asabim uzuladi, erim televizor ko'rib yotadi deydi xonada. Birinchi xato spalniga televizor olib kirish o'zi. Bu yoqdan shovqin bo'lib turib, yoruvchi mana oddiy ko'chadan tushgan nur ham bizani boshimizda shu ishlab chiqazadigan mozgda o'chmaydi. Uyqu faza, chuqur uyqu fazasiga olib kelmaydi. Uxlashimizdan oldin uyquga 1 soat tayinlanishimiz kerak. 11 da uxlamoqchimiz, 10 dan ujri uyquga tayinlanishingiz kerak. Kiyinasiz, yechinasiz, pijama tishlaringizni yuvib, xonalarni qorong'i qilib tinchlik xona qilish kerak. Televizor, gadjetlarni o'chirib, iloji boricha telefonni nariroqga qo'yish kerak, chunki bab qo'lingiz ketib qoladi. Kirib, sizga bo'lmasa soatga qarasiz, uyqingiz buzilib, u ana ichingizda kimlarda urushayotganingizni. Chuqur uyqu bo'lish uchun telefon nariroqda bo'lish kerak, tushib turib erinishingiz kerak olish uchun. 11 da uxlaylik deylik, 12 dan 2 gacha melatonin gormon ishlab chiqazadi bizani organizmimizda. Bu melatonin gormon bizani yosharishimizni, mana shu gormonlarimizdan boshqarib turishiga prolaktin gormonimizni boshqarishga hamma o'zimizni organizmimizni bir kunlik kayfiyatimizni boshqarish uchun bizga melatonin juda ham katta rol o'ynaydi-da. Melatonin gormon 12 dan 2 gacha ishlab chiqazadi. Shu paytda sizda chuqur uyqu bo'lsa, shu o'zingizga kerakli bo'lgan melatonin gormonini o'zingiz organizmingizga bu yoqdan ichmaysiz melatonin, o'zingizniki ishlab chiqazadi. Ko'plar aytadiki, mana klinik yoshdagi ayollarimiz yoki yosh kattalarda, qarilarda bilasiz, uyqu yo'q bo'ladi. Nima uchun uyqu yo'q bo'ladi? Shu melatonin gormon ishlab chiqazmaganligidan yo'q bo'ladi. Shu bular ham bir xil qarilar bor, yaxshi uxlaydi. Chunki ularning yoshligi yaxshi o'tgan, yoshligida stress bilan o'tgan, yoshligida jig'i-jig'i bilan o'tgan, yoshligi yomon o'tgan ayollar, erkaklarni qarabsizki, qari bo'lganda uyqusi ham yo'q bo'ladi. Mana shu hamma gormonlarda o'zgarishlar o'sha yoshi katta bo'lgan ayollarda yoki erkaklarda kuzatiladi. Shu bizani gormonimizni yaxshi ishlab chiqarish uchun bizani uyqumizni, chuqur uyqumizni va sog'lom uyqumizni bo'lish kerak. Qolgan gormonlar ishlash uchun sog'lom yog'lar ko'proq ishimiz kerak. Estrogen mana masalan kamayib ketib qolsa, birinchi o'rinda ayol quriydi. Estrogen bizani yoshartiruvchi, ko'zimizni birinchi o'rinda ko'z chaqnaydi. Mana sizda estrogeningiz yaxshi-da, ko'zingiz chaqnab turadi qachon? Yonadi. Ko'z qorachiq yonsaki, bilamiz estrogen ayolda norma bo'ladi. Estrogen past ayollarimizda ko'z yonmaydi, xomush bo'ladi, ozib ketadi, slishkim yog' bo'lmaydi, hech qatida yog' bo'lmaydi, ko'kragan bo'lmaydi. Qorin sohasida mana shu estrogen nimaga arablar yaxshi ko'radi? Mana shu qorinda sal bo'lsa ham qorinchasi bo'lishini. Chunki bu estrogen ayollar libidasi hisoblanadi bu qorin aslida. Aytmayapman, конечно, men insulin rezistentlisini qorin emas, azginagina qorinchi bu estrogenni deposi hisoblanadi. Bu depo mashta bizda to'planadi estrogen. Estrogen gormon mashi pasayib ketmasligi uchun sog'lom yog'lar kerak bo'ladi. Biz estrogen normada bo'ladigan bo'lsa, bizani terimizda ajilla bo'lmaydi. Nimaga bir xil viloyatlarda ayollar kelishadi, bir 25 yosh qizni ko'rsangiz 55 yosh deb ko'rasiz. Biz dalada ishlaymiz deydi. Dalada ishlashda emas gap. Shu mashi gormonlarning disbalansini siz aytganingizda tushunmaslikdi. Gormonlarni agar disbalansini tushungan ayol o'ziga qaraydi. Bittigina kichkina mashina tushsa ham qaraydi, nima uchun menda mana bunaqa bo'yapti. Qaysi gormon kamayib ketsa, siz qanaqa holatda bo'lasiz, o'zingizda qanaqa o'zgarishlar bo'lishini o'rganadi. Homilador ayollarga onalar maktabi bo'ladi. Onalar maktabida shuni o'rgatamiz. Kelishadi, sog'lom
kelmaydi. Bepul bo'lsa kelishmaydi-da. Bepul narsa bepul bo'lsa kelgan uni eshitishmaydi ham, eshitish xolashmaydi. Amal qilishmaydi. Amal qilishmaydi. Bor, davlatimiz tomonidan hamma narsa qilib qo'yilgan. Bir haftada bir marta onalar maktabi qilib zaldi. Yo'q. Kelmaydi. Qachon keladi? Qachonki tushunsa u menga kerak. Men xohlayman shu narsani. Mana elementar bizani qizlarimiz aytishadi-da, voy pulim yo'q. Okey, puling bo'lmasa mana davlat tomonidan shuncha ish imkoniyat yaratgan, seni ta'limingni, ilmingni, sog'lig'ing bo'yicha bilimingni ko'paytirish uchun hamma sharoit yaratgan. Boringlar poliklinikalarga qizlar. Imkoniyatingiz yo'q kurs olishga yoki qanaqada deylik o'sha ekspertlarga borishga. Boringlar. Mana men ham poliklinikada ishlaganman, ham частный klinikada ishlaganman. De, lekin poliklinikaga kelganda doktor birinchidan mens ishmaydi, aytganini qilishmaydi, to'y. Lekin chastniga, chastniga 300 mingni to'lashadi va rahmat, rahmat deb hamma aytganingizni qilib kelishadi. Shu tomonlama ham shunchadan men nima uchun o'zimni qiynabman? Qancha mana ayollar nechta o'tdi ham xuddi shu ishni qilardim, bu yerda ham xuddi shu. Lekin poliklinikada o'sha davlatni korxona masalan onalar maktabi bizga nima bir haftada bir marta sog'lom bola, sog'lom onadan sog'lom bola tug'iladi. O'shani o'rgatardik hammasini. Lekin ular eshitish xolashmaydi, kelishmasdi ham dars ham o'tolmaysiz-da endi kelmaganda keyin o'zingiz gapirib ketmaysiz-ku. Shunaqa situatsiyalar bo'lganda. O'shaning uchun men bu nima uchun gasi darsning joyi xolamaydi, tekin bo'lsa ham kerak. O'sha pulingizga olsangiz, pulingizga achinganingizdan ham qilasiz-da shu narsani. Puli ketgandan ham qadri bo'lmaydi. Tekin narsani qadri bo'lmaydi. Keyin bizda profilaktika, mana prevensiya deymiz, oldini olish rivojlanmagan. Men afsuski biz o'sha ko'krigimiz qotib bo'lgandan keyin yoki keyin kasallikda juda ham og'ir holda yotib qolganimizdan keyin shifokorga boramiz. Lekin butun dunyo ancha hozir kasallikni oldini olishga o'tgan, ya'ni profilaktik qilib borilsa, o'sha yomon natijagacha bormaydi. Bizda ham afsuski be'tibor bo'lamiz, hanichivo deymiz, chunki stress masalan, o'lim gormoni deyilayotgan stress bugungi kunda. U o'zini bir kunda namoyon qilmaydi-ku, u yig'ilib boradi. Sekin-sekin o'sha buyrak usti bezlarimiz gormon chiqazadi, stressga qarshi bizga kurashishga u vechiri ishlayveradi, chiqaveradi, biz yuraveramiz o'sha aytgan xabagarchilik yoki masalan, ongli detoksda mental qismimiz bor, miyamizda ham ishlaydigan, mana o'shandagi qancha qizlar ochilishdi, aytishdiki, voy, men endi tushundim, nimaga men butun umr dieta qilar ekanman, sog'lom turmush tarzi qilsam, vaznim ketmas ekan yoki vazn yig'olmas ekanman, nimaga qalbimdagi mana shu xotirjamlik bo'lmasa ekan deb, ya'ni mental bloklar ham bor-ku, u bilan yashaydi, kilo olib, keyin uni yeydi. Uni shirinlik bilan bosadi. Aytmoqchimanki, mana mana shu stress holatida yillab yashaymiz. A u stress nima qiladi? Ana o'sha siz aytayotgan saratonga olib keluvchi eng yomon immunitetimizni tushiradi. U kunda saraton hujayralari ishlab chiqsa, unga kim kurashadi? Immunitet kurashadi. Immuniteti 90% qattiq jamlanadi. Ichaklarda. Men o'zim ham buni bilmasdim, keyin bilganimdan keyin sizga o'xshab mana boshda buncha ichakka gapirib urishadi, bilib turdim universitetga borganda. Ichak bu 90% immunitet, 80% xursandchiligimiz, umuman ayolligimiz, go'zalligimiz, hamma narsamiz ichak ekan. Shuning uchun ongli detoksda biz ichakdan boshlaymiz masalan. Birinchi 21 kun ichakni o'rganamiz, uni tozalaymiz, ya'ni nima sog'lom ovqatlar berib, ichak normaga kelgandagi qizlar o'zi aytadi. Boshqacha uyg'onmaman deydi mana ertalabdan turib xafa bo'lgan qizlar aytadi, boshqacha bo'lyapti. Toksinlar chiqib ketyapti organizmdan. Aytmoqchiman, shuni kundalikda ko'rinmaydi-da, o'sha stress ham yillar davomida yig'iladi, ya'ni infarkt, astagfirullah, insult bo'lgandagina uyg'onamiz-da. Botqoqqa tushib ketgan odam bo'ladi-yu. Men kallam ham ko'milib bo'lgan, faqat qo'lim ham bitib qolgandi-da. Yashagim kelmasdi. Men uje jariga mana shunday borib, uje yiqiladigan ahvolda edim. Asabiy edim, soat 3-4 gacha uxlamas. Kechasini uxlamayman, erimga telefon qilib, u bilan urush qilardim. Kelajakka bo'lgan ishonchim yo'qolib qolgandi. Kelajagim ko'ra olmayotdim. Atrofda hamma 100% aybdor, o'z-o'zidan men farishta, ular aybdor bo'lib, kimdandir to'ngashga harakat qilaman o'zimni oqlash uchun. Stresslardan, o'tib ketgan narsalardan, uyat, aybdorlikdan qanaqa qilib xalos bo'lishini shunaqa tushuntirganlarki, mazza qilib ishlata oldim-da hayotimda. YouTube'da ko'rib qoldim, YouTube'da e'lonlar. Yuragimga shunday kelib tushdi-da, o'sha dori bo'lib keldilar. Hayotda men yurmi kelganda o'sha men tortib olar edim. Allohga shukr, rahmat. Kecha masalan ertalab ayasi kichkina bo'lib qopsanmi deyapti. Qanaqa yarashib turibdi dedi. Men shunaqa quvonib ketdim. Erim e'tibor berar ekan, men uni cheklab qo'ygan ekanman, e'tibor bersin. Bu mana o'zimga bo'lgan ishonchimni oshirdi. Chunki oynaga qaraganda bundoq sochlar to'zib yotgan, jahldor semiz ayolni ko'rish qatdi, bundoq onaga qaraganingizda kulib turgan, qanday qomat kelishgan, chiroyli qizi ko'rganingiz qatdi. Shu rak, shayka, matka bo'lmaslik uchun, bachadon bo'yni raki bo'lmaslik uchun bizlar davlatimiz birinchi o'rinda bo'lgani uchun vaksina olib keltirgan milliard so'mligi, lekin uni suvga qizilyapti. Nima uchun? Uni qilishmaydi,
kimmidir mishmish gapi, u qanaqadir omma odamlarning gapi, u bepushtlik keltirib chiqazarmish, u rak keltirib chiqazarmish. Yo'q, u immunitet hosil qiladi o'sha virus papilloma chelovekani yuqmasligi uchun. U o'zi qattan yuqadi bizga. Biz nima uchun rak bo'lamiz? Bachadon bo'yni raki nimadan kelib chiqadi? Bu asosan hozir oxirgi ma'lumotlarga qaraganda bachadon bo'yni raki hamma o'ylaydiki, bu nasldan naslga o'tadi. Mani onamda bo'lgan, menda ham bo'ladi. Yo'q, bu narsa hozir oxirgi Amerika olimlari tasdiqlashi bo'yicha bu faqat jinsiy yo'llar orqali yuqadigan hisoblanadigan. Rak bo'lgan insonni bilingki, erini boshqa yana jinsiy hayoti bor yoki palapartish jinsiy hayot bilan yashaydigan insonlarda kelib chiqadigan narsa ekan. Shu narsani o'zingizni farzandingizga ravo ko'rmaslik uchun vaksinani turmushga chiqquncha, mashina palovoy jizin yashaguncha vaksinani olishimiz kerak ekan. Nima uchun hozir bizda bu vaksinal maktab yoshida qilinmoqda? Chunki bu standartda chet ellarda, masalan Amerikalarda, Rossiyalarda vaqtli boshlanadi jinsiy hayot. Jinsiy hayot bilan yashaguncha bu vaksinani olish kerak. Uni yoshi yo'q. Masalan, hozir 9 yoshdan ham qilib olinglar deb aytmayman. 9 yosh juda ham yosh. 13 yoshdan boshlab u vaksinani olish kerak. Kerak, chunki qizingizga rak bo'lishini ravo ko'rmasangiz, oling deyman. Hozir juda ham ko'p SMS-lar kelyapti shu borada, olsam bo'ladimi, 5 push oling deyman sizga tekinga. Shu hozir kamida $200 turadi agar siz vaksina sentriga borib qildirsangiz. Kim o'zini bolasiga $200 vaksina qildiradi hozir? Bittasi. Uni ikkitalab olib kelingan, yana eng zo'rini, kachistvasini olib kelishganda davlatimiz tomonidan o'shanga qancha pul ajratilgan, shu bizani ayollarimiz sog'lom bo'lsin deb. VPC virusi olimlar tasdiqlashi bo'yicha u hozir mana aytadi rezinka bilan saqlaniladi. Virus papilloma человека. Virus papilloma человека. VPC virus papilloma shu человека inson organizmiga даже mana prezervativ mana bilan saqlansangiz ham yuqar ekanda. Shunaqa yuqmasligi uchun u kelgan qachon laduram bu virus organizmimizga tushgandan keyin 10 yilmi 20 yilmi o'zini funksiya anaqasini ko'rsatadi, klinikasini ko'rsatadi va rakka keltirib chiqasan. Shu narsani bo'lmasligi uchun vaksinali qilinishi shart va ayollarni sog'lomlashtiradi. Qanna bitta kasal kam bo'lsa ham, rak kam bo'lsa ham jamiyatga qancha foyda bo'ladi. Shuning uchun davlatimiz VPC vaksinasini kirgizgan. Lekin bizani ayollarimiz uni tushunishmaydi-da, uni qildirishmayapti. Suvga oqizib yuboring, suvga deyishyapti. Poliklinikada o'zim eshitganman. Oqizib yuboring, men atkaz yozib beraman, qizimga qildirmayman, u bepush bo'lib qolar ekan. Amerikadagi qizlar uje bu bir 40 yildan beri bor vaksina. Tug'ib yotibdi, hech qaysi bo'lmayapti. Ularda turmush tarzi nosog'lom bo'lgan uchun, masalan, palapartish turmush tarzi bilan yashagan uchun ularda birinchi o'rinda chiqqan. A bizda ham hozir u narsa ko'payib ketgan. O'sha ayollilar turmush tarzi palapartishlilar ko'payib ketgan. Shuning uchun bizda ham hozir kelgan u narsa. Shu sog'lom ayollarimiz bo'lsin deb. Shuning uchun mana tekin bo'lgan uchun uni ham olishmaydi-da. Agar pulga bo'lsa, ertaga rakka qarshi ukol chiqibdi desa, uni olishadi. $1000 bo'lsa ham oladi, shu bolam kasal bo'lmasin deb qildirishadi. Lekin hozir bizda 10 yilcha, 20 yilcha bu narsa tekinga tarqatiladi, chunki buni statistikani kamaytirib to'g'rilab olish uchun. Statistikamiz juda ham baland. Rabachadan bo'yni juda ham ko'p. Har bittamiz farzandni dunyoga keltirganimizda AKDS qilamiz. O'ziga kerakli bo'lgan vaksinatsiyalarni o'tkazamiz va biz, ya'ni ongli onalar bugungi kunda nima qilyapmiz? Shu vaksinani olyapmiz. VPC, ya'ni virus papilloma chelovekaga qarshi vaksina ham roli xuddi shunday va undan qo'rqish kerak emas. Mana o'zimni 17 yosh qizim bor va men buni albatta qilaman. Ya'ni men hozir mana shu intervyu davomida yana ham batafsil VPCni o'zini qanchalik mana vahimali va qo'rqinchli ekanini hozir tushunganimdan keyin ommalashgani, ko'payayotgani, ya'ni o'sha bachadon bo'yi saratoni ayollarda keng ko'payib ketayotgani xavfi borligi uchun ham davlat mana shu narsani hozir qildiryapti. Ya'ni majburiymi bu o'zimni olganda? Majburiy, lekin bizlarnikilar atkaz yozib berishadi yoki qildim deb yozib yuboring deyishadi. Majburiy ixtiyor. Lekin buni ixtiyoriy ekan. Ixtiyor sizda, lekin davlat sizga buni tavsiya qilyapti. Ya'ni hamma narsa qilyaptiki buni olishingiz uchun. O'zbekistonda mana o'zimiz vatanimizda hurmatli prezidentimiz tomonidan shunaqa bitta chuqur ishga qo'l urilgan Toshkent shahri viloyatlarida shunaqa mobilni avtobuslar kelgan, shu mana shu ko'krak bezi saratoni bilan
mana ko'kbachadan bo'yin saratonini skriningga o'tkazilyapti. Hozir 5 yoshdan 63 yoshgacha bo'lgan ayollar o'rtasida tekinga pap testlar olinadi, mamografiya qilinadi, saralash, to есть elab olish. Mana shuni men o'zim Toshkent shahri bo'yicha skriningga ответственныйman, ko'krak bezi saratoni bo'yicha, bilasizmi? Shuni elay deydi-yu, qo'pol xabar elanganda bilmagan odamdan kamida 10 ta. А так tushadi. Mana 45 yoshdan 65 yoshgacha bo'lgan, даже bilasizmi, poliklinika Toshkent shahrida bir kun Murobod tumanining bitta anaqa poliklinikasi, oilaviy poliklinikasi bir kun Chutepada. Shuna poliklinikasiga chiqing, mobilni apparat qayerda turibdi? O'sha avtobus qayerga joylashtirilgan? Hozir qaysi tumanda deb shuna poliklinikasi bittada topib beradi. Poliklinikasiga chiqib, o'sha pap testini oladi, mana shu sin 1, sin 3 gacha tekshiruv, VPC viruslarini bu qilinish kerak bo'lgan ishlarda, aziz ayollar degim keladi, shu men boshqa narsa degim keladi. Shu narsa, shu termobilni qilib borishini sababi nimada bu najot? Chunki bu shu darajada ko'payib ketganligidan. Tushunasizmi? Men nima degim keladiki, shu darajaga yetkazmayman degim keladi. Elementarni hozirdan kundalik hayotda o'zingizga savotgan narsangiz, harakatingiz, fikrlaringiz ki fikrlar ham juda ham muhim. Shuni ustida ishlasa o'shangacha bormaydi. Bu nima sababdan bu shu qadar mobilni o'ylaylib, mobilni avtobuslarda VPClar tekshirilyapti. Anaqa yurib chaqirmoqda, oilaviy poliklinika ham shuni. Chunki bu ko'pligidan. Ko'pligidan va bizani qayerdadir o'sha ayollarimizni beparvoligidan, o'zimizni salomatligimizga, o'zimizga kelganda juda beparvomiz. Va hammasini ildizini olib qarasangiz, nima uchun beparvo desangiz, agar qayerda ongsizlik, ya'ni bilimsizlik, mana ilmsizlik, bilimsizlik va qayerdadir jabr deydilik. Mana o'zimizdan jabr deydani yasimizda maishiy masalalarda shu pishib yotamiz, qanaqadir o'sha muammolarda erimiz telefonini titkilashin bilan ovoramiz, kim bilan gaplashyapti, kimga yozyapti, nima qilyapti, qaynona men haqimda nima dedi, ovsinim nima dedi, dedi dedilar ichida shu darajada qop ketganmizki, to'xta, men o'zim bilan nima bo'lyapti, u men bu bechira ichkarida nima bo'lyapti, nima sodir bo'lyapti, yurak qanday ishlayapti, jigar qanday ishlayapti, ichaklarda nima gap, yoki deylik o'sha bachadon sistemasi, deylik o'sha ayollik organlarim nima deyapti, ko'kraklarimda nima gap, umuman bilmaymiz. Va aynan muammo shundaki, majburiyatdan, уже og'riganidan, mazamiz bo'lmaganidan, tinimsiz temperaturamiz baland bo'lib yotganida, skori kelib olib ketganida, hamma analizlarni qilsa agar buket bu yerdan chiqyapti-da. Vau, qarasa agar bu yerda na ham bu yer bor, ham bu bor ekan, ham bu bunisini qilaman desa bunisi halat qiladi. Bunisini qilaman desa bunisi. Mana shuna qilib butun buket holatda kelamiz. Va keyingi yo'l qayerda? Keyingi bekat nima? Invalidnosть yoki kechirasiz o'lim. Mana shuni tushunishimiz kerak, ayollar, biz salomatligimiz o'zimizga kerak. Na bolangizga kerak emas, na eringizga. Kechirasiz, siz bilan bir gap bo'lsa, eringiz ikkinchisiga uylanib ketaveradi. U bilan juda yaxshi, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Yo, siz hozir uyim, joyim, shu uyim mebelim deb turgan mebellarga boshqa ayol kelib yashashni boshlaydi. Shu uyim, joyingizga boshqa ayol kelib egalik qiladi. Qiladi, chunki siz bo'lmasangiz, yer kimdir kelishi kerak ko'rningizga. Yoki o'sha bolalaringiz ham hech narsa qilmaydi. Mana siz bo'lmasangiz, bolalaringiz ham yo'lini topib ketadi. Katta bo'ladi, olim bo'ladi, xudo xohlasa. Biror bir o'sha o'gay ona yoki deylik o'sha buvilarning qo'lida katta bo'ladi. Siz nima bo'lasiz? Siz qayerda bo'lasiz? Shuning uchun hozir hamma narsani to'xtating, stop. Birinchi o'rinda man. Man agar sog'lom bo'lsam, hammasi bo'ladi. Sog'lom bo'lmasam, na uy, na joy, na er, na bola, hech narsa bo'lmaydi. Mana shuni tushuning va birinchi o'rinda hozir sog'lig'ingizga qarang. Mana aytayotganlarida o'sha pulim yo'q deydiganlarga mana bepul hamma narsani tashkillashtirib bergan davlatimiz bor. Poliklinikalarimiz ishlayapti. Mana ikkita professional shifokor kelib sizga shu narsani aytayapti va men bundan xursand bo'ldim. Hozir bergan ma'lumotlaringizdan rahmat buning uchun. Qolaversa o'rganing, ilm oling. Shunchaki mana o'zimni misolimda aytaman-da, mana bundan uzoq emas, 3 yil oldin feritin 12 bo'lib yotgan, ahvol mashinna bo'lib yotgan, hamma yom toshma qabziyat qiynaydi, bu yerdan o'sha hayz oldi sindromlari nimadan deyman, bilmayman, hali men yoshman-ku, nima mana hammasini sababini tushunib, yechim izlab, hammasini joy-joyiga qo'ygandan keyin bo'ldi. Men yana odamman. Men sog'lomman, men energiya milliard, hammasi zo'r, o'zimga ishongan, ishlarim ham ketyapti, hammasi nimadan? Sog'lig'im joyiga kelganidan. Shuning uchun birinchi navbatda o'zingizni qo'ysangiz, birinchi o'zingizga, o'zingiz uchun birinchi navbatda o'zingizni qo'ysangiz,
sog'lig'ingiz ham pand bermaydi. Gormonlaringiz ham joyida ishlaydi. Kerakli vitaminlaringiz ham o'z vaqtida ichib turasiz. Hammasi joy-joyida bo'ladi. Bolalaringiz ham sog'lom onani ko'radan agressiv, anu hayz oldi, baqiroq, hammaningizni urishib beradigan ona emas. Do'pposlab beradigan, ona emas, anu aralab erini miyasini yeydigan ayol emas, balki bir sog'lom, estrogeni ko'p, chiroyli, hammasi normada, ya'ni hamma gormonchalari normada, hamma organlari yaxshi ishlayotgan bir ayol bo'lasiz. Buning uchun ishlang, o'qing azizlar. Mana Angliya detoks kursini agar men uchun, masalan, 3 yil oldin kimdir taklif qilganda, mana shunday kurs bor, 2 oy shunchaki hech qayerga bormaysan. O'tir, prosta eshit. Eshit o'zingni tushunasan deganida men jon degan bo'lardim. Lekin shu narsa imkoniyatim yo'qligi uchun ham, ya'ni bo'lmagani uchun ham biz shu narsani hozir qildik. Hech bo'lmasa mana shu narsani agar tushunib olsangiz, o'zingizga juda ham katta aslida savob ish qilgan bo'lasiz va sizga omonat qilib berilgan tanangizga nisbatan adolatli bo'lasiz va o'sha o'zingizga birinchi o'rinda mana shu tanangizga bo'lgan munosabatingizni bir chiroyli qilib qo'yasiz. Undan keyin tabiiyki sizga ham munosabat, dunyoning munosabati sizga ham chiroyli bo'ladi. Prolaktin bilan progesteronni ham bitta rolini tushuntirib bering. Prolaktin gormoni hozirgi aytganimda bu shu bosh miyadagi uyquga bog'liq bo'lgan gormon. Birinchi o'rinda shu prolaktinimiz agar oshib ketadigan bo'lsa, ko'pincha shu stressli ayollarda yoki o'sha uyqusi yaxshi emas ayollarda prolaktin baland bo'ladi. Prolaktin oshib ketgandan keyin boyiga aytganimizdek ko'krak qalqonsimon bezmatika bu bir-biriga bog'liq bo'lgan organlar hisoblanadi. Busiz bu ishlamaydi, busiz bu ishlamaydi. Lekin qalqonsimon bez o'zi hammasini ustida boshqarib turadigan, hukmron bo'lib turadigan organ hisoblanadi. A prolaktin gormonimiz ham bir-biriga bog'liq bo'lganda, prolaktin gormonimiz oshib ketganda qalqonsimon bezda ham o'zgarishlar bo'ladi. Bilingki, qachon prolaktin gormoni oshganda qalqonsimon bezda o'zgarish bo'ladi va tuxumdonlarda o'zgarish bo'ladi. Tuxumdonda polikistoz yechnikov yoki multifolikularni yechnikov deyishadi, folikularlarning soni ko'p, sifati yo'q. Bu ham birinchi o'rinda prolaktin gormoniga bog'liq bo'ladi. Emizuvli ayollarda prolaktin gormon baland bo'ladi. Sut yo'llari kengayib ketgan bo'ladi. Sut yo'llari kengayib ketgandan keyin emizuvli ayol homilador bo'lmaydi. Homilador nima uchun bo'lmaydi? Ovulyatsiya bo'lmaydi. Anovulyatsiya bo'ladi, ularda ovulyatsiya bo'lmaydi. Tuxumdonlarida folikulari yetilmaydi. Multifolikular kala ko'payib ketadi. Mana shu emizuvli ayollarning hammasini o'zingizdan o'tkizsangiz, hammasida shu jarayon bo'ladi. Chunki prolaktini baland, ko'kragida sut yo'llari kengaygan emizadi va tuxumdonlari ishlamaydi, dam oladi. Shuncha laktatsionna aminare deyiladi ko'pincha. Laktatsionna aminoreya bu o'sha tug'ruvdan keyin emizuvli ayollarda menstrual siklda norma bo'lmasligi yoki kelmasligi, 6 oy kelmasligi va 6 oy homilador bo'lmasligi. Agar siz постоянно bolani emizursiz, prolaktiningiz baland bo'ladi, tuxumdonlar ishlamaydi, siz homilador bo'lmaysiz. Bu shuning uchun bir-biriga bog'liq bo'lgan gormon. Prolaktini baland bo'lgan insonlarda shu boshda ko'pincha og'riq bo'ladi. Nima uchun siz boy aytganingizdek gipotalamus tekshirishi, gipofizni tekshirishi buyurishdi. Gipofizda gipofiz bezi bosh miyada gipofiz bezi bo'ladi. Gipofiz bezi mikroadenoma, makroadenomali bo'lib ketadi. Prolaktin gormoni qancha 1000 dan yuqori, 2000 dan yuqori bo'lsa, o'shandagina biz buyramizni MRT qilishi, bosh miyani yoki rentgen qilishi gipofizda makroadenomasi bormi, mikroadenomasi bormi shuni ko'rish uchun. Shu o'simta qobiqda o'zi hammada bo'ladi u, lekin u kattalashib ketadi va yoki kichkinalashib ketadi. Shu gormonga bog'liq bo'lgan jarayon hisoblanadi. Bu qachon shunaqa bo'ladi? Ko'pincha mana shu uyqumiz yaxshi bo'lmaganda, stress bo'lganda, vechni har doim bitta narsani o'ylayverasiz-ku, mana shu ishim bitsin, mana shunaqa mashina qilaman. Faqat o'y xayolda, stressda yuradigan ayollarda prolaktin gormoni baland yuradi. Shu prolaktin gormonini pasaytirish uchun oddiygina uyquni va sog'lom turmush tarzi hozir aytganimizdek to'g'rilashimiz kerak va juda ham baland bo'lsa, 2 barobar, 3 barobar bo'lsa, unda dorilar bilan to'g'rilab olamiz, keyin u yog'iga o'zi avtomatik ishlashni boshlaydi. Progesteron gormoniga keladigan bo'lsa, bepushlikni ham eng katta sabablari hozirgi paytda 80% prolaktinga bog'liq. Mana hayzim keldi-da, mana 10-chi kuni yana hayzim kelyapti deb kelishadi kechqurun. U ham progesteronga bog'liq bo'ladi. Shunda progesteron baland bo'lgan bo'ladimi?
mana shunaqa paytda pasayib ketgan bo'ladi. Qonli videleniyalar kelsa, ko'krakda og'riq bo'lsa, hayz og'riqli sikl demak bo'lsa pasayib ketgan bo'ladi va progesteron bu og'riq qoldiruvchi deb olimlarimiz aytishadi, og'riq qoldiruvchi gormon deyshadi. Sustavlarda og'riq bo'lsa, mana klimaks yoshidagi ayollarda nima uchun bo'g'imlarda og'riq bo'ladi? Tuz ham og'rib ketyapti deydi. Osteoporoz ham bo'lishi mumkin. U estrogen progesteron yetishmovchiligidan bo'ladi. Shuning uchun ularga monofazni zamestitelni gormonal terapiya deyiladi. O'sha o'zimizni organizm ishlab chiqazmayotgan gormonni bu yoqdan tushirib turamiz. U gormonlardan qo'rqishimiz kerak emas. Bizani ayollarimiz voy menga gormon yozmang, men rak bo'lib qolaman yoki semiraman, rak keltirib chiqazadi. Yo'q, aziz ayollar, bu naborotiga shular yetishmasagina bizga rak bo'lib chiqishimiz mumkin. Shu yetishmasagina qolgan kasalliklar kelib chiqishi ehtimoli bor. Va bu gormonlarni norma qilish uchun vitamin minerallarimiz norma bo'lishi kerak organizmimizda. Yeyotgan ovqatlarimizga sog'lom ovqatlar tushishi kerak organizmimizga yoki vitamin minerallar bizda endi hozir hamma narsa ximikat bo'lgani uchun o'zimiz tashqi tomondan tushirib turishimiz kerak. Vitamin oddiy vitamin B12 yetishmovchilik bo'lsa ham rak keltirib chiqazadi. Ikkinchi fazasi buziladi. Keltirib chiqazadi, a bizda aytadi, "Voy, B kompleks bermayman, mani ko'krakimda kistam bor yoki miomam bor, men ichmayman" deyshadi. Voy, inson sizni vitamin B'ingiz juda ham kam chiqyapti, ichmasangiz hozir bu jarayon kuchayib ketadi" deb tushuntirganimdan keyin tushunishadi. "Xo'p, mayli, hozir siz men uchun qiling. Keyin 1 oy 2 oydan keyin tekshiramiz, sizda qanaqa bo'ldi o'zgarish. Rak bo'lib qolmaysiz u bilan." Bizda hozir fikr xayoli vitamin mineralli ichsam rak bo'lib qolaman, ko'payib ketsa 50 dan keyin 40 dan keyin vitamin mineralli mumkin emas. Naborotiga 35 yoshdan keyin uj organizmimizda singmaydi. Ko'p holatlarda gormonlarimiz o'zgaradi. Estrogen ham, progesteron ham ishlash kamayishni boshlaydi. Shular kamayishni boshlaganda balansini to'g'rilab olishimiz kerak. Estrogen ko'payib ketib, progesteron kamayib ketganda ayollarda semirish yuzasi bo'ladi. Mana shu klimaks yoshidagi ZGTni noto'g'ri tanlash yoki faqat estrogenlarni berib qo'yib, progesteron bermasak ham ayollar semirish boshlaydi. Keyin nima uchun semiradi? Klimaks yoshidagi ayollar gormonlardan semirishmaydi. Ular ko'p ovqat yeb qo'ygandan semiradi. Yemayapman deganda ham kechqurun turib ishtaha ochilib ketadi ularda. Ovqat ko'p yeyishadi. И углевод yeyishadi. Kechqurun turadi, shokolad yedim, kofe bilan choy ichdim. Bu ovqat emas bu. Ovqat emas-ku bu. Ovqat emas-ku dedi keyin. Prosta yedim, shuni shirinlik yegim kelib ketdi deb qo'yishadi. Nu u ham insulinni oshirganini hisobiga insulin rezistentligidan semiradi ayollar. Ahamiyat bersangiz qorayadi, mana shu isib ketish, so'p ketish hammasi mana shu klimaks yoshidagi, mana shu klimaks davrimizda bo'ladi. Nima uchun? Mana shu hamma sog'lom turmush tarzi bo'lmaganligidan yoki yoshligidan stressli ayollarda ko'pincha yoki aytishadi bu eri yo'q bo'lgan uchun buni klimaks og'ir o'tyapti. Jinsiy hayot bo'lmagan uchun, jinsiy hayot bo'lmagan uchun emas, unga o'sha gormon yetishmayotgani uchun bo'lyapti. De, uni tushunishmaydi-da yoki bizni saqlanamiz erim bilan shuning uchun menda shunaqa o'zgarish yo'q, sizga bu narsa kerak emas deyman. Saqlanish saqlanmaslik rol o'ynamaydi. Bizga sperma faqat bola tug'ish uchun kerak. Bola bo'lish uchun. Bizani ichimizga tushdi, tushmadi, u rol o'ynamaydi. Bizga gormon emas. Biz o'zingiz orgazm olmagunizgacha o'zingizda o'sha gormonlar qachon ishlaydi? Yichnik ishlaganda ishlaydi-ku. Klimaks yoshidagi ayollarda eri bor, eri yo'qligi rol o'ynamaydi. U gormonlarimiz bizani boshqaradi. Bizani shu qizishimiz ham, isishimiz ham, jinni bo'lishimiz ham. Nima uchun hayz kelganda mana shu chet eldagi olimlar isbotlashgan ekanda, mana shu hayz kelgan 2 kunda tomdan tashlagan ham hayz kelga isbotlashsa hayz kelgan paytida bo'lar ekan. O'zini osib qo'ygan ham hayz kelgan paytda, bolasini urib o'ldirib qo'ygan ham hayz kelgan paytda ayollarni shu perimenstrualni sindrom bo'lgan paytda yoki hayz paytida bo'lar ekan shu narsalar. Mana shu gormonda bu hayz kelish jarayoni vospaleniya jarayoni-ku, attajeniya beradi-ku bizda endometriya attajeniya qilganda, ko'chayotganda bizda vospaleniya organizmimizda ketadi, stress jarayon bo'ladi. Organizmimiz uchun bu hayz kelish stress hisoblanadi. Shuning uchun ayol yo jinsi qo'zib ketadi, yo urushkis keladi, yo bolasi bilan yo ko'chada urushkis keladi, yoki o'zini tomdan tashlagisi keladi, yoki urlab yig'laydi. Keyin hayz o'tgandan keyin nima men unaqa bo'lmayman deydi. Shu jarayonlar bo'lmasligi uchun ham vitamin minerallarini tiklash kerak. Vitamin minerallarni tiklaganini o'zida qancha kasalliklar va sog'lom turmush tarzida qancha kasalliklarni shunda to'g'irlasa bo'ladi. Dorilarsiz vitamin minerallarni o'zi bilan. Onli detoks haqida aytmoqchiman-da. Bugun bitta ayol keldi. Qinmanda tushib ketgan, matka tushib ketgan. Hozir hammani problemasi shu-ku, sidu qo'yib yuborish, machadon devorlarini tushib ketishi, machadon tushib ketishi qo'limga nimadir ilinmayapti. Erim bilan xohishi yo'q, erimga men yoqmayapman. Shu
2.5 million bitta kurs bor ekan. Vaqtda intimni gimnastika Rossiyadan qattandir sotib olaman. Shuni nima deysiz? Menga ko'rsatgani kelyaptiki, menda rostdan ham bachadon devorlarim tushganmi yoki bachadonim tushganmi? Nima qilsam bo'ladi? Qaysi upражнениyan qilsam bo'ladi? Kema aytdim. 2.5 millionga uni sotib olguncha olib detoks sotib oling dedim. 950 ming 1 million dedim. Uning ichida ham sizga men gapiradigan hamma uchta sog'lom turmush tarzi motivatsiya bo'ladi. Bir-biriga bilan qo'shilib qilgan odamda motivatsiya bo'ladi deb qiladi. Bitta odam o'zi qilgisi kelmaydi deb ko'pincha. I o'sha yerda kegel upражнениялarni ham o'rgatamiz deshti dedim. O'sha mashqni qilganingizni o'zida mush tez ishlaydi dedim. Ko'pincha joyiga borsa hozir ginekolog maslahat ham, kosmetologlar ham lazer bilan toraytirishni bilib olishgandek bo'ldi-ki, sanda yomon devorlarni chiqib ketgan lazer qilamiz, pulini to'laysan, qilamiz, zo'r bo'ladi. Yo'q, azizlar. Lazer qilasizlarmi, plastika qilasizlarmi, devorlarni qilasizlarmi, yel qilasizlarmi, nima qilgan taqdiringizda ham mushitsa ishlamasa, mushaylar bilan ishlamasanglar, testosteron, mana shu gormonlar o'zingizlarni gormonlaringiz bilan ishlamas ekansizlar. Mushaylar bilan ishlamas ekansizlar, u foydasi yo'q. Juda ko'p ayol aytadi, "Men bo'laman, borishim kerak, o'sha sarkopeniya bo'lib osilib ketyapti hamma yog'im." Chunki yerni tortish kuchi bor, bundan hammamiz ani yer har kuni yerga tortib turadi. Sarkopeniya bo'laman, sidigim o'shab tura olmayman, ya'ni uyalaman, havo chiqishi, ya'ni hamma ayol o'zining muammosini biladi. Shuni hisobga olgan holda uyda bajarish uchun masalan fitness trenerni jalb qilganmiz. Nafas orqali ozish bor, sog'lomlashish, ya'ni qorinlik ketadi. 16-15 ta dars. Masalan, anu ko'pchilik endi pul ishlayman deb har xil marafonlar qilib tashlashgan, u bechora ayol marafonga borib 21 kunda 10 kilo oz oladi, lekin hamma yoq shalpayib osilib ketadi, kerak emas joy ketadi, yo qorin qoladi. Deya keyin u bechora u xursand bo'lish kerak edi o'ziga qarab, aslida u bunaqa marafonlardan keyin o'ziga qaragandagi battar yomon ko'rinamiz. Osilib ketamiz. Shuning uchun biz ayollar uydan chiqmagan holda ham qonini ketqazsin, ham sog'lom bo'lsin. Bu galgi ikkinchi patokimizga maxsus urolog shifokorimizni taklif qildik. Aynan aytdilar, nima uchun shu CD ushlab turolmaslik muammolari kelib chiqadi, ya'ni ayollar yillab sistitadan qiynalishadi. Uni tushuntirib berdilar. Ya'ni ayol kishining dardi ko'p, etishga odami yo'q, bu bir. Ikkinchidan, o'sha sizlayotgan narsa, ko'chaga chiqa olmayman, bolamni tashlab haqqiqatan fitnessga boradim. O'shanga ongli detoks qildikki, bolalar bilan birga uyda hamma narsani uddalab, qaddini tik tutishni o'rgatyapmiz. Mana elementar chiroyli yurishni, chiroyli gapirishgacha darsimiz bor, ha? Raqsimiz bor. Gimnastikalari bor. Yuzni o'sha massaj qilib, chiroyli qilib, ya'ni gelsiz, botoksiz o'sha yosharish darslarimiz bor. O'zingizni tekshirgan. Ko'krak bezini tekshirish, o'zingiz uyda tekshirishingiz bor. O'sha to'g'ri ovqatlanish, dietologning darslari bor. Yana qanaqa darslarimiz bor? Va eng muhimi, ikkinchi patokimizdagi eng uchinchi modulimizga yeting. Energiya praktika darslarimiz ham bor. Energiyani oshiruvchi praktikalar qo'shganmiz. 7-ta energiya praktika darslarimiz bor. Va buni uni toza joyiga qo'yib olgandan keyin ajinlik ketqazib, pastla torayib, hamma yoq chiroyli bo'lgandan keyin qabziyat ketib, qabziyat ketib, 10 kunlik haligi bechora ichimizda chirimay, 10 kilo ovqat ana undan keyin ayollik jozibasi usulida ishlaymiz. O'zini qabul qilish, chunkigin mana doktorlar aytishadi, o'zini qabul qilmagan ayollar hattoki keskanda yarasi bitmaydi. Men chunki xilskov sifatida insonlar ham miyasidan ham tanasidan ishlayman, 100% to'g'ri chiqadi. Miyasida problemasi bor insonning tanasida zijivat qilmaydi yaralari. Mana siz kesas odamlar ozmaydi ham chiroyli ham bo'lmaydi. Yoki semaromi. O'sha kasalni chaqirib oladi. Masalan, yoshligidan mandrak bor. Shunga kasallar bor-da. Har 15 kunda kelib tekshirtiradiganlar bor. 15 kunda. Rak 15 kunda rak bo'lib qolmaydi, kechirasiz. Bo'lsa 10 yil, 5 yildan keyin rak boshlangandan keyin 10 yil, 15 yil kamida o'tishi kerak. 15 kunda kelib tekshiradigan. "Voy, yana nimaga keldingiz?" deyma. "Men rak bo'lib qoldim shekil, mana bunaqa bo'ldi" deb qo'ydi. Rak u miyasi bilan, siz boring psixolog bilan ishlang deyman. Unaqalar faqat psixologik ishlash kerak-da uni. Ahamiyat beraman. Qabul keldi ayollar. Uf, o'lsa mash orib qoldi deydi. Prem shunaqa tonda. O'lsa bilasizmi nima bo'ladi deyman. Shuni aytaman. Masalan, ko'ndalik qo'yib, o'lsa bilasizmi, rak bo'lishi kerak, kimyo olishingiz kerak yoki ko'kragingizni olib tashlash kerak. Bo'ldi, bo'ldi. Rahmat Katakon. Bugun juda ham ko'p ma'lumot oldik va buni olib qarasangiz agar mana bir necha soatlik hozir katta bir podkast bo'ldi. Shuncha ma'lumot oldingiz. To'xtash kerak emas. Shunchaki bilim olishdan, ilm olishdan, yana ham o'zingizni o'rganishdan. Biz hali ham hozir kichkinagina bitta mavzuni ochdik va bu yoqdan ozgina sizga berishga harakat qildik.
lekin buni olib qaraganda odam organizmini o'rganish uchun odamlar 7 yillab med institutda vaqt o'tkazadi, medik bo'ladi. Siz esa shunchaki o'zingizni hech bo'lmasa tanangizni bazaviy holatini bir o'rganish, nimani xohlayotgani, nima kerak yoki nima zarar ekanini tushunsangiz, ancha o'zingizga yordam bergan bo'lasiz. Ha. Shu o'rinda aytib o'tmoqchiman, aynan shu minerallar, qaysi vitamin nimaga javob beradi, hattoki shularni ham sizlarga yordam bo'lsin. Umuman bilaylik, pala partish, ammamni qiziga yordam beribdi bu vitamin, qo'shdimga ana kollagen yordam beribdi deb shunchaki olib ichib ketib, o'zingizga zarar qilmasligingiz uchun, shu ongliligini shakllantirish uchun ham haqiqiy tavsiyamiz. Yoki o'zingiz o'qib savodxonligingizni oshiring, yoki agar imkon bo'lsa, keling, sizlar uchun shunaqa har tomonlama qulay kurslar tashkil etyapmizki, manfaatli bo'lsa, o'zingizni o'rganing. O'sha kasallik kelganda yoki 30 yoshda klimas boshlanganda emas, hozir kundalik tarzda o'rganib o'zingizni, oila a'zolaringizni sog'lom qilib boring. Ekspertlarimiz juda ham zo'r bilimlari bilan bo'lishdi va bugun ularni sizlar uchun sovg'asi bor ekan. Har bir ekspertimiz bittadan bepul konsultatsiyani taqdim qilishmoqchi. Buni yutib olish uchun siz bugungi efirimiz tagida kommentariyalarga efirimizga like qo'yib, kommentariyalarga efirdan siz nimani o'rgandingiz, sizga qaysi jihatlar yengillik bo'ldi, anglashlaringizni yozib qoldiring va har bir ekspertimiz eng zo'r kommentariya sohibiga bittadan bepul konsultatsiya taqdim etishadi. Ekspertlarimiz buni o'zlari tanlashadi va bunday imkoniyatni qo'ldan boy bermaydi demoqchiman va shu o'rinda aytmoqchiman, 5-iyun kuni biz Ongli Detox Energiya kursiga start beryapmiz va bu kursimiz boshlanadi. 63 kunlik programma doirasida biz har kuni o'qiymiz, o'rganamiz, izlanamiz, nihoyatda ko'p ma'lumotlar tayyorlaganmiz. Inson ham tanasini, ham ongini, ham ayollik energiyasini ustida ishlash uchun ham mana shu programmani, mana shu kursimizni tayyorlaganmiz. Ya'ni ayolning tana energiyasi, ayolning fikr va ong energiyasi, ayolning jozibadorligi va ayollik energiyasini oshirish uchun nimalar qilishimiz kerak, qanday bilimlar olishimiz kerak, zo'r natijaga erishishimiz uchun nimalardan boshlashimiz kerak, mana shuni hammasini biz bu kursda jamlab, tayyorlab berganmiz, siz uchun manfaatli bo'lsin deb va ulguring, mana shu kursimizga qo'shilishga ham sizga vaqtingiz bor buning uchun. Rahmat kattakon, mana shu efirni eshitganingiz uchun rahmat Durdona opa, rahmat Munojot, bergan bilimlaringiz uchun Alloh rozi bo'lsin avvalambor. Xayrli bo'lsin, manfaatli bo'lsin har bir mana shu efirimizni tinglagan insonlarga. Rahmat. Sog' bo'ling.